Bugümüzde special guest juda ham maxsus. Da. TikTok'a prequel sıfatı da koydum. Qiziq fikrda aytdim. Aş qiz asl o'yini singlisi bo'lsa kerak dedim. Pixar da qildim shu aboshkani. Bizani ota-onalar eng zo'r motivatsiya berishadi. Sonni paralich boru, tema lekin. Da. Deputat bo'lish niyatingiz bormi? Slovo patsanan ko'rdingizmi? Hozir yana xato savol. Ha, bu qiz bilan kafeda o'tirib sizdan sizdan kutmagandim deydi. Necha yil to'plagansiz shu so'z? Yo, birdan yegi ham. 1-2-3 soat ichida yozdim adashmasam. Har bir inson qaysidir ma'noda plus. Bugün bizde special guest juda ham maxsus. Son desagan bo'ladi. Bugün bizde noto'g'ri talaffuzdan xafa bo'lmaysiz, chunki bilaman o'zingizlar ham mana o'zbekcha nima deylardi? Pseudonim. Taxallus. Bu taxallus sizlar ham menimcha noto'g'ri talaffuz qilgansizlar. Bizga aytishlari bo'yicha Psyk to'g'ri aytganmiz. Bugun bizda Psyk. Sizlar Psyk deb bilasizlar. Nodir shuncha payt shunaqa deb yurgan. Psyk deb. Qo'shig'ini qo'yasan. Odam bo'ldi. Takoy zo'r qo'shig'i. Menimcha pluslarni ko'pchiligi biladi. Bizning kanalda ko'pchilik eshitgan uni. Men birinchi marta eshitganimda inglizcha boshlanadi-ku. Men takoy o'tirganmanda, ну, типа inglizcha Yandex'ga chiqib qolsa, ko'pincha o'tkizib yuboraman, to'g'risi. Yo'ldan o'tayotgandimmi? Hozir o'tkizaman dedim. Keyin takoy boshlanyapti, og'ir joyi. Ye dedim. Bitta rasmga qarasam, manejami deyapman-da. Yo'q, maneja deb o'yladim-da. Maneja o'zbekcha qo'shiq aytibdimi deyapman-da. Keyin qarayapman, niyat maneja emas. Ye dedim. Keyin rep joyi boshlandi, men takoy yeba. Qimirlashni boshlaysan. Da. I ne, klassna. Faqat o'zbekcha emas, keyin turkcha aralash, inglizcha aralash. Da, to'rt tillar aralashtir bor. Xorazmlik deb o'ylaganman. Men ham shu xorazmlik deb o'ylaganman. Ha, to'g'ri, lekin ko'pchilik xorazmlik deb o'ylaydi. Hamma ham ha, shunaqa o'yladi. Ko'p. Nimaga unaqa sil? Turkcha aytganman. O'xshaydi-ku, xorazmcha. Rost o'xshar ekan. Men ham eshitib chiqdim, xorazmcha emasmi, o'xshar ekan. Yo, mana xorazmliklar o'zbek tilida gapirsa shunaqa chiqadi-da. Lekin xorazmchaning o'zi turkmanchaga o'xshaydi, turkchaga unchalik tortmaydi-yu, lekin mana xorazmchevada gapiradigan odam o'zbekchada gapirsa, adabiy tilda mana shunaqa eshitiladi. Ekan qo'shiqni nima tomoni bizda, ну, umuman rep bo'lsa, masalan, men bilgan Kendrick bo'lsa, asosan tam ey birodar boshingni ko'tar, soqqa, tam qanaqadir hayot, qanaqadir ну tashlab ketgan ota yoki nimadir haqida qanaqadir высказывание juda ham kam, ya'ni jamiyatga gapiramiz nisbatan qarab odam bo'lligan ma'noda gapirishda. Men eshitganman, bizda shunaqa narsa chiqibdi deyapman, qarab turibman. Ну, bilmadim. Konstant ekan motivatsiyaga o'xshaydi-da, bu yerda motivatsiya emas-da, bu yerda просто высказывание ketadi bir qanaqadir. Men mancha konsta oldin shunga shunga o'xshash qilib aytardi, hozir ham ba'zi chiqib qoladi, lekin oxirgi paytlarda da motivatsiya, ya'ni mana qarashim bo'yicha konsta oxirgi vaqtlarda xuddi tipa aka nimagadir erishib olgan aka xuddi menga ukasiga gapirganda bo'ldi, tipa tarbiyalamoqchi bo'layotganda. Oldin 2-3 yil oldin u menga do'st edi. Endi u aka roli menga yoqmayapti. Men bu qo'shiqda odam bo'ldim, men ko'proq menimcha o'sha do'stim bo'lgan konstani o'sha yo'nalish emotsiya nuqtai nazaridan o'sha yo'nalishda demoqchiman. Stil emas, emotsiya beradigan emotsiyasi o'sha do'st. Hozir konsta bu ko'proq akaga o'xshab qolgan. Ну, qo'shiqning o'zi menimcha bilmadim. Bu aytgan kelgan gaplar ko'p. Nima holatda odamlarga qarab, ну, просто odam bo'l, aralashma. Menga qaramma, oilam o'ylanma. O'zi harom ish bilan shug'ullanadi, lekin o'zi tepa zo'r. Tepa zo'r. Da, vashe. Necha yil to'plagansiz shuncha so'z? Yo, birdan yegi ham. 1-2-3 soat ichida yozdim adashmasam. Yo'q, Quvonch har doim o'g'irlaydi qiladi. O'zi adashmasam, oddiy dam kuni edi. Universitet dedim u payt, bakalavrda. Keyin Discordda o'tiruvdik, fasmofobiya o'ynab o'tiruvdik, CSGO esimda yo'q hozir to'g'risini aytsam. Keyin uni уже zerikib jonimizga tegandan keyin bilmay nima qilamiz deb shuna YouTube'ga kirelik deb shu bilan adashmasam akam bit tashadilar. Men buni ko'rib, prikolni ekan, yoki o'zim topdimmi shu hech esimda yo'q. Kimda qarasam chuti уже anaqa nima deydi, motivatsiya ketdi, vdohnoveniye keldi. Voy dedim, "Всё, ребята, dedim, всем пока, Discord'dan ketyapman" dedim. Borib ishimni qilishim kerak. Shu bilan taq-taq yozib tashladim. O'tirdim oldim, bit zo'r ekan dedim. Nimani yozaman dedim. Nima etsam bo'ladi qo'shiqda? Voy dedim, o'zbekcha yozib ko'raman bu safar. Keyin qarasam ichimda tiqilib ketibdi, gapiradiganlarim to'lib ketibdi. Voy dedim, yozish kerak hozir, пока идея bor, пока рифма kelyapti.
Şuman yazıp taşıdım çıkarıp şu ana kanana. O sosyetten kana kadar korgan narsalar izmi yo? İmine liçin sizge nispeten kana kadar gapla busa yee edip yazılgan narsam o? Yo, özümden çıkamam. Hayattan korgan opet nima desem boladı yani. Akıllı ilişkileri. Ha, ortalarımdan kegan. Endi hamma ham hayotda bor deb o'ylayman bunaqa. Dapustim orqangizdan gapiradigan odamlar, insonlar bunaqa ekani. Kiyim turishdan ham dapustim sujet qiladigan odamlar ham ko'p. Mana sportivkada ekansiz, nima naqa gopnik desa ham bo'ladi. Dapustim Adidas kiyib yursiz, senga nima kiyib yurman? Bilmaydi-ku odam qanaqaligini narsam deyli. Shu, shularni yozganman. A, boshlagi tsitatani. A? Boshlagi tsitata. Qaysi biri? Your son has never made you proud. Unda nima g'ururingni o'zingga bo'lgan yaqin insonlar himoya qilishdan ustun qo'yam, shunaqa ma'noda chiqadi. Birinchi ingliz tilida aytiladigan tsitata, bosh qo'shiq bosh boshlanish bor-ku. Lup bilan birga edi u endi. Yo, prosta rep haqidagi bilimim bog'cha bolasiga. Короче, biz bu yerda falsafalar haqida o'ylab, boshida ingliz tilida nimadir demoqchi edi, ey bu yerda. Bu prosta lup bilan birga kelgan, bet bilan birga kelgan. A, eng boshlagan u erk aytganimni deyapsan. Prosta bit bilan kelgan. Da, da, o'zi deyman. Yo, endi prosta uyamchi, blizka ka k teme. Qarasam bit bilan bilindim, keyin so'rab qolishsa bu kim gapiryapti? Chunki ko'p odam so'radi, kim gapiryapti? Buni siz qildingizmi deb. Falsafa qidirgan hamma u yerdan. Uyam, uyam, hammasi smysl qidirib, falsafa qidirib yurishibdi. Men ham aytdim keyin. Uyam nima deydi? Your son is never gonna let your pride getting away with him of doing for necessary bir balolar deydi. Shundan keyin aytdim, mayli, necha odam buni ham borsam bo'ladi ma'nosida. U ham g'urur to'g'risida gapiradi, yuzingni tam yerga urmay ish qil. Men ham lekin qo'shiqqa nimadir anaqasi bo'lsa o'ylayman. Da, da, men bog'liqligi bor deb. Your son deb boshlanganiga shunaqa deb o'ylayman. Yo, son bo'lsa kerak bilmayman. Yo, your son deb eshitdim men. Necha shunaqa deb o'ylayveringlar. Sizlar ham o'z, sizlar ham o'z versiyalaringizni yozinglar. Birinchi so'z nima deb o'ylagansizlar? Chunki endi qisqa so'z chiqmadi, so'z birinchi trekni men yaqinda qo'shib turmasam, matnni ham o'sha yerda yo'q ekan-da shunga. Qayerda bom bo'ldi u? Men hozir ikkinchi marta qaradim, yo'q ekan. Qayerda bom bo'ldi? Birinchi qaytib qilashatkada. To'g'risini aytsam, publikatsiyadan keyin TikTokka prikol sifatida qo'ydim. Qo'ydim-da, mayli qilib ko'ray dedim, почему бы нет, balki o'xshaydi dedim, balki o'xshamas dedim. Keyin o'xshasa menga plus dedim, o'xshamasa как всегда dedim, ish qilib bir balo bo'lar dedim. Shu bilan qo'ydim, qarasam, nima deydi, Pinterestda bir mahal anaqa ko'rdim, de rasmlarni milliy shunaqa anaqa deb olishgan ekan. Menga rosa yoqardi u rasmlar. Anchadan beri bilmayman dedim, qanaqadir trek qilsam shuni как-нибудь приспособить qilishim kerak deb o'ylab yurardim. Mijurnalga faqat mijurnalga qo'ydim demang. Yo'q, anaqa ko'p odamlar tanisi kerak bilmayman, Vazira degan bitta qiz bor, model. Keyin o'shani rasmlarini qo'yib, prosta tekst qo'yib qo'ydim. TikTokda endi popularniku, o, tam mana bu qo'shiq zo'r ekan deb keyin prosta tekstini qo'yib qo'yishadi. Men ham qilib ko'rish edim, prikol sifatida, keyin o'xshadi. Keyin qarasam o'sha rasmini qo'ygan model o'zi yozdi menga TikTokka. O, это fotografga ham podpisatsiya qiling deb. Shu bilan fotografni ham topdim, model o'zini ham topdim. Podpishiklar ham to'ldi, hamma chuta ajotaj bo'lib ketdi, hammaga yoqdi, vau dedim. Ular problema qilmadim, tipa hammasi joyda, hammasi. Yo'q, hammasi joyda. Nima deydi? Tanishsam ham naborot xursand bo'laman, chunki inson sifatida ham menga juda ham nima yaxshi ko'rinmoqdi. Da. Dalishim ham masalan klip oladigan bo'lsam ham hozir aqlimda bor. Может, taklif qilarman, kelib agar tushsangiz yaxshi bo'lardi deb. Fanat sifatida men ham Vazira team. Shunaqa qilib keyin u Yandex nimamga rekomendatsiyamga paydo bo'lib qoldim qo'shiq. Rekomendatsiyaga bilmayman qanaqa tushdi, menimcha prosushka. Menda rekomendatsiya chiqdi Yandex. I при том, что bizda birimiz bilmaganmiz, ya'ni bu qo'yib turgan bo'lgan. Men ham eshitgan bo'lganman. O, zo'r qo'shiq. Boy aytib berdim uni. Da, da, eta qo'y. A, sen ham eshitibsan ham. A, eta qo'y. Tipo, 3-4 kunda ichida bo'lgan narsa. Prikolno. De, prosta aytmoqchi bo'lganim, bu adashmasam, o'zbek tilida aytgan, men boshqa topa olmadim o'zbek tilida aytgan qo'shig'ingizni. Boshqa yo'q. Birinchi. Birinchi. Endi ikkinchisi kelyapti. Xudo xolisa u ham hammaga yoqadi degan umiddaman, chunki unga nima deydi, mana qo'shiqlarim yozganimda o'zi asosan menga yoqmaydi o'zim nima yozganman. Men prikolni deyman-da, keyin eshitib o'rganimdan keyin uf deyman, jonimga tegdi deyman. Lekin odam bo'ldi, o'zim yozganimdan keyin bir где-то bir hafta bez ostanovki ishga hali даже svodit qilmaganman trek. Chernovo variantida eshitib yurdim-da, voy zo'r chiqibdi. Buni yozishim kerak deb keyin oilamga tashlaganman, ular ham voy zo'r ekan, yozdi ishda shu bilan. Shunaqa hozir ikkinchi trekimni ham yozdim. U ham menga juda ham yoqyapti. Endi hozir svodkani qilib bitirib ana qilsam chiqaraman, xudo xolisa. Unda ham rep elementlar bor. Kutamiz. U более такой лирический ro desam bo'ladi, to'g'risini aytsam. U ham lekin такой, nima deydi, smysl juda ham chuqur.
hamma ham tushunadi degan umiddaman. Tushunishmasa chunki juda ham nima deydi? Achinarli bo'ladi, tushunmaladi. To'g'ri. Mana ma'nosi yo'q joylardan ham ma'no chiqarib olyapmiz-ku. To'g'ri. Ijodkor yaratadi, dashni biz olib ketishimiz kerak-da o'zi. Ispan tiliga biror narsa, afrikan birorta tilda narsa qo'yib qo'ying, boshida hamma o'ylayveradi, mana nima degan. Bu so'r ekan. Prost takrorlash yaxshi ko'raman, u Morgenstern o'sha misolida, Morgenstern, ishqilib Morgenstern-da ana aytgan-ku. Bitta yozib o'tirgan, bitta o'ziga qo'shiq yozgan, tekstini yozib bo'lganda, keyin qayta ko'rib chiqqan tekstini, anu qo'shiq ham chiqargan, keyin odamlar ko'rganki, anu yozgan so'zining o'zi ma'nosini bilmagan, aslida uning ma'nosi bor ekan, lekin u o'zi bilmaganda, u vobshe qanaqadir tam prosa rifmaga to'g'ri. Bir nimaga oid qanaqadir termin bo'lgan, uni prosa rifmaga o'xshatib ishlatib yuborgan hayvonlardaki. Ular hozir bizda qolib o'ylab yurgan ekan, nimaga aytdi, buni qanaqadir atsilka qilgan bo'lsa-gan, prosa hayvonlar kelgan rifma aytib yuborgan bo'lgan. Çünkü bu işe hazır ben TikTok'a deyip koydum deyipsiz ki. Bu, ben koşuk, çünkü bu işe siz için bu hobi bugün, iyi buna kadar kutuma gelsin, doğru mu? Doğru sayısam kutuma gelmem. Birinci uçurut, koşuklarım uzun için, ailem için, ortalarım için yazamam. Hobi sıfatıdır, çünkü aslında o celilerim başkaca umumam. Şimdi hazır buna kadar işle bu gitkenden kim, bunu misal seriözün rağı kararmam ben de. Doğru sayısam. Emotsiyaga verilir, tabii. Çünkü ben öyle gelmişim ki, şu yaşlayan koşullarım hemen çümeydi de boylardım de, doğrusu ne etsem. Çıkçık bir kere yok ona kadar, manana çünüş müydü, böyle ne madiydi, od diye takoy, şırpa trop ne takoy, rap işte bürüşsem, bol adı duydum de, vabşim. Lekin manana işte genelde bor ekan, şundan hem ne madiydi. Спасибо за консту. Да, спасибо за консту, который прокачивал все это. Да. Аслида коп. Тем более рэп элементлерін қошсез. Mamcha har bitta qo'shig'ingiz. Bizda repda har qanaqasi eshitilyapti hozir. Musuriyam boshqasi. Men ularni tanimaganman-da, shunda anaqa nima deydi. O'zbek repi mana faqat shu qo'shig'im popular bo'lib ketgandan keyin, hamma yozgandan keyin, buni eshitib ko'ring deyishgandan keyin eshitishni boshladim, to'g'risi. Radius Shahriyorlar bilmagansiz. Shohruh. Yo'q, eskilarni bilaman, lekin mana Konsta, keyin yana kimlandir eshitdi, menga hech bilmadim, to'g'risini aytsam. Uzr. Konsta Shohruh. Bitta odam qiziq fikrda aytdi, mana shu qiz asl meni singlisi bo'lsa kerak dedi, bitta ko'ylak turmi. Nega sen Xorazmcha gapiryapti-ku dedi. Da, seriozno, men ili qayerdadir o'qidim. Вот aynan mana shu gapni, shu tipa Aslvayn bilan qanaqadir oilaviy qarindoshi jiyani, mana shu temani eshitdim-da, men takoy сразу miyamda da, скорее всего, chunki tipa Xorazmcha. Bekor chiqdingiz, ko'rdingizmi? Qancha mavhum bo'lganingizda prezidentni qizi bo'lib chiqarmiz. Mayli, Banksini hech qachon ko'rmaganmiz-ku. Har qanday o'ylaydi-yu. Shunaqa. Yo'q, nima edi? Ana reaksiya olishuvdi. Ko'rgan bo'lsangiz kerak, reaksiya olishuvdi YouTube'ga qo'shig'imga. Bu ham deganda dab beradi deb. Keyin o'zim ham qiziqib kommentariyalarni ochsam, to'liq odam nima dedi? Bu bizni tanishimiz-ku Xorazmdan deb yozib o'tdi. Men ishxona dedim, o'qiyapman deb. Voy, doma qattan tanishar ekan, interesi deb. Shu to'xtang, rasmda o'shasiz emas. Men. Tanishim deb qo'yapti. Uni ham bilasizmi qanaqa olganman? Uyda tez-tez, mana bizan menejer aka, "Abushka qil tezroq" deganlar-da menga. "Qila olmayman, vaqtim yo'q, ishda men ishlayman, vaqtim yo'q" degan. "Tez qil" deganlar, shu bilan xo'p dedim. Borib, uyda adres bor edi. Koynidan uzun shleyf, u даже material emas-da, koynining shleyfi. Shuni olib boshimga o'rab, munaqasiga qildim, qaradim, dedim, bo'pti, davay chiqib ko'ringlar, mana qanaqa dedim. Shu bilan keyin shuni qildim, tashadim, redaktirovat qilib berdi, menga yoqmadi dedim. Shuni o'zim qilaman dedim, Pixartda qildim shu aboshkani. Pixartda qilib tashlab yordim, fayol bilan bo'ldi dedim, vse dedim, natpis shunda kleyt qiling-da dedim, chiqaravering dedim, vse. Aboshka uni qaytib ko'rmagan ekanman men. Ve odamlar avatarkasiga qo'shib boshlagan ular ko'p. Da, mana avatarkalarga ko'p. Juda ham ko'p. Simvol qalingan-da o'sha. Zo'r, qiziq. Shu. Keyin anaqa O'zbekistonda yashamas ekansiz? Yo'q. Turkiyada yashayman, Turkiyada o'qiyman. Keyin boshqa davlatlarga ham borib yuraman ora-orasida. O'zbekistonga kelganimga ancha bo'ldi, to'g'risini aytsam. Kelib rostdan xursand bo'ldim, to'g'risini aytsam. Tezroq avratga qaytgim kelyapti. Hammanga chifoti jinimisan, nima kelasan, hamma ketmoqchi ku bu yerdan deb. Yo'q dedim, nima unaqa deysizlar, dedim, men patriotman. Patriotman Turkiyada yashayman. O'qishim yetdi-da endi, shuning uchun. Turkiyani zabt etish uchun ketganman men endi. Turkiyani zabt etish uchun ketganman, patriotman aslida. O'zi aytgancha qo'shiqim endi chiqqanda TikTokda oldin birinchi bo'lib Istanbulda popularni bo'ldi. Keyin O'zbekistonga o'tib ketdi, menimcha rekomendatsiyaga. Chunki nima deydi?
qaraganimda nimaqasini statistikani berishadi-yu, o'sha statistikasini qaraganimda Istanbul ko'rsatuvdi Turkiya eng ko'p prosluchivaniya. Keyin o'sha O'zbekistonga o'tib ketdi rekomendatsiyasi. Oldin turk tilida yozuvdi chunki anaqa ahamiyat bergan bo'lsanglar, videoni ham kommentariyasini ochsa, eng eski kommentariyalarga borsanglar, hamma turk tilida yozib yotibdi. Zo'r ekan deb, biz nima deydi, ana turkiy qo'shiqlarni juda ham yaxshi ko'ramiz deb. Shuni boshladi, shuni boshlab berdi. Turklar bunaqa qo'shiq ham eshitarkanmi? Men faqat Qashqirlar makonini soundtrackini eshitgan edim. Bu ham zo'r endi u baza. Yo, eshitishar ekan, ular ham katta podjarka qilishdi. O'zi sohangiz nimada? Unda universitet bo'yicha? Siyosat. Siyosat? Turkiyada. Turkiyada asosan falsafani o'qigan bo'lishardi. Iya. Nima fani? Falsafani o'qigan bo'lishardi. Turkiyada siyosatni o'qish mumkin. Turkiyani siyosatchilarmi? Saylov nima? Uxlamay qarab o'tirdik-ku. Kim saylanar ekan? Endi men turk siyosatini emas, международныйni o'qiyman. Международный право o'qiyman hozir. Международные отношения o'tib ketganman. Magistratura уже. Shuncha narsani bilib turibman, O'zbekistonga kelmoqchi hozir. Ha. Bir yil yaxshi yaxshi o'zgarishlar bo'lgan. Mana. Yo, xudo xolisa endi. Ha, men tushundim, bir yilda yaxshi o'zgarishlar bor deganlarga o'tgan ketganlarda gaz bilan set bo'lmagan. Anomal sovuq payti garochga ketilgan. Qaytganingizda yana qor yog'ishni boshladi. Ha, shuna mulk ketadi. Yo'lda kelganga qora yog'vardi deb. Da. И hozir aynan mana shu men просто emotsional nuqtadan nazardan qiziqdi. Deylik video bum bo'ldi. И такой o'ylanish bo'lmadimi? O'zimni yo'nalishim bo'yicha ketsammi yoki bunga ko'proq e'tibor bersammi muzikaga? Endi men одним выстрелом двух зайцев deganda uni ham buni ham xudo xolisa sam shaz qilib ko'rmoqchiman. Ko'ramiz qanaqa bo'ladi. Chunki endi nima deydi? Qiyin savol, to'g'risini aytsam, chunki endi polnosti o'qishimni bitirganimdan keyin endi shuncha znaniyani nima qilaman? Просто endi muzikaga ketib qolmaymanmi, to'g'rimi? Chunki nima deydi, otsenkalarim, GPA'larim ham yaxshi xudoga shukr. Shuning uchun endi u ham qiyin savol, chunki uni yoki bu tomonni qilishim kerak yoki bu tomonni qilishim kerak, yoki buni polnosti tashlab muzika bilan ketishim kerak, uni polnosti vaqtimni muzikaga o'tkazib qilishim kerak, postoyanno kontent qilishim kerak. Bu risk. Ha, и bu risk, допустим, bo'ladimi, bo'lmaydimi, uni ham hech kimga garantiyasini bera olmaydi, masalan. Shuning uchun keyin bu yerda уже yillar ketadi, уже как-то по профессии ham, возможно, keyin keta olmayman. Shuning uchun ko'raman. Ha, biz podkastda o'tiribmiz, yuridikni bitirgan. Kstati, da, yuridik bitirgan, bu iqtisodni bitirgan, va jurnalistika. Bitirmagansan. Kstati, da, diplomni olishim kerak. Yo'q, diplomni olishim kerak. Qora. Ovalar chiqdi-olas. Deda bakalavr. Turkiya haqida gapiraylik. Turkiyani bizga o'xshagan odamlar bormi yo'qmi? Anaqa bizdagi, men qo'shiqingizdagi gapiradigan odamlar bormi yo'qmi yo'qda ham? Xvalit qiladiganlarmi? Xvalit. Qo'shiqingiz mavzusiga aylangan odamlar yo'qda ham bormi deymiz? Bor, bor, bor edi. Ko'pchilik ham nima deydi, perevodlarini so'rashdi. Men na tot moment nima deydi, tekstlarni chiqarmaganim uchun hammasiga bitta-bittadan lichkaga tashlab o'tarardim. Vaqt topib shu mazmunni chaqqanlar ham bor turklarning orasida. Bu nima, bu nima degani? Voy, o'zbek tili. Ularda даже qo'shimdan keyin nima deydi, O'zbekistonga ham bundan qiziqish chiqdi-da. Rosa ko'p so'rashdi. Voy, juda ham anaqa ekanmiz. Chunki ularni ko'pi ham nima deydi, yaxshi ko'rishadi shunaqa anaqa nima deydi, Turkiya davlatlarini qiziqishdi rosa. Zo'r ekan. Dada, ne o'rataman? Tipa turk kultura, turk madaniyati qanaqa? O'zi mana shunaqa narsa bormi turklarda ham? Hayotga aralashish. Bizda nima deydi? Rijol deymi, radikal deymi? Yo, bor desam ham bo'ladi, yo'q desam ham. Chunki agar o'zbek xalqi bilan ularni xalqiga qaraganimizda juda ham o'xshamaymiz, to'g'risini aytsam. Chunki farqini u yoqda yashab turib, keyin bu yoqqa kelgandan keyin ko'raman, to'g'risini aytsam. Chunki undan oldin o'xshaymiz-u deb yuruvdim, nima deydi, turist bo'lib borib yurganimda u yoqqa. Keyin уже o'qib, bu yerda yashaganimdan keyin tushundimki, shu biz вообще o'xshaymiz, to'g'risini aytsam. Ularning urf-odatlari ham, mana masalan, keyin elementar nimada даже воспитаниесi oilada umuman farqli. Вообще o'xshamaydi, to'g'risini aytsam. Даже воспитание yo'q desam ham bo'ladi, to'g'risini aytsam. Ko'pchilik bizdan bo'ladimi? Ularda? Erkinmi shunaqa? Ha. Kayf. Вообще erkinlik ularda juda ham ko'p. Ama eshitdim, men bu bizda ham mana qizlarni tipa qanaqa kiyinishi, nima qilib yurishi, kechasi yurma, balobatlar degan narsalar bor-ku. Turkiyada ham shunaqa narsalar bor, tipa qizlarga shunaqa qarash bor. E, keyin yana bitta narsa bor. Hududlarga qarab bo'lingan deshgan. Bitta narsa bordi, masalan, bitta qiz yigit bilan gaplashsa deylik, yoki maksimal oila qursa ham o'sha
erkak tipa o'sha ayolni yoki qizni faqat bitta shu meniki deb hisoblaydi. Daje anaqa ajrashib ketsa ham, boshqa qilsa ham keyin borib o'ldirib tashlaydi, bir narsa qilib tashlaydi. Shunaqa narsa ham bor deyshudu. U endi to'g'risini aytsam, joyiga qarab ma'numchi, chunki unaqacha ko'p emas. A ko'p emas? Yo'q, umuman ularda imini nima deydi, liberallar ko'p. To'g'risini aytsam, xohlagan narsangizni kiyib yurasiz, xohlagan vaqtingizda ko'chada yurasiz. Ular menda rayonlarga qarab lekin, rayonlarga qarab. Bitta bir ikkita takoy musulmon rayonlari bor. Endi to'g'risi unaqa yurib bo'lmaydi, chunki qarishlar ham bo'ladi, kelib gapirish ham mumkin ular nima yurish bu, nima turish deb. Chuqurmi? Shunaqa sifat bilan Fatih rayoni bor, Esen yurt bor, shunaqa rayonlari. Shu rostdan ham shu chuqurdagidagi hali ham mafiyozlik bezorimi? Shunaqa. Yo'q, unaqacha serialdagi unaqa emas. Yuraversa ham svobodno, просто endi gapirish mumkin-da, kelib. Lekin tepangizda, допустим, akangiz yoki otangiz u erkak bo'lsa, indashmaydi. Shunaqa rayonlari bor. Ularda ham svoboda. Ularda ham kriminal tushunchasi bizankida qolgan, vor zakondan farq qilsa kerak, boshqacha bo'lsa kerak. Bor ularda lekin unaqa, постоянно istoriyalar eshitib yuraman. Ularda mafiya bor-ku, prem. Ular prem mafiya, o'g'anaqa vor zakon emas. Qutlar vadisi. Vor zakonmi? Ularda mafiya bor ularda. Bor. Типа shu sohaga tushunish bo'yicha yaxshi qiziqasiz. O'zbekistonda kelib shug'ullanmoqchimiz. Xudo xolasa, planda bor. Aynan qanaqa man prosi bilmayman-da, ya'ni siyosatshunoslikni o'qib. Kim bo'ladi odam? Prezident. Ya to'g'risi aytsam, shunaqa professiyaki xolagan odam bo'lib ketasiz keyin. Xolasiz u направленияga qarab. Odam bo'lsangiz bo'ldi. Odam bo'lsangiz bo'ldi, odam bo'linglar. Eng g'avnisi, shu trekdan keyin hammaga aytib yurman, odam bo'l deb. Nima deydi endi? Men o'zrasini so'ron lichnost bo'lganim uchun hamma sohaga ham kirib ishlab ko'rgim keladi, to'g'risini aytaman. Bitta sohada qolib ketgim kelmaydi. Hamma ish qilib ko'rganman, IELTS ham preparatoriy qilib ko'rganman, boshqa joyda ham yurib ko'rganman, keyin sfera prodajda ham ishlab ko'rdim, dizaynerlikka ham qilib ko'rdim, именно дизайнер интерьера 3D-da. Shu qiziqaman, qiziqqanim uchun hammasini qilib ko'raman. Shu bilan menda professionalni keyin bilmayman endi. Necha yil ichida bo'lish shu hammasi hozir dizayn interyer IELTS. Dizayn interyeri bilan sotishi shu anaqa shu yoz qildim. 3 oy, 4 oy desam ham bo'ladi. 4-5 oy podryad ishladim. Keyin o'qishga kirganimdan keyin yana ketdim ishimni. Undan oldin 2019-da adashmasam Inhada ishlab yurdim. Nima deydi? Leading specialist. Men o'qishdan yiqilganman Inhaga borib. Nima? Bizan universitetda imtihon shurda bo'lgan. Inha qiyanizda birdan. Yo, men aytib pat kursda ishlab yurdim-da. Shu. Inha ga sen olishmasdi. Inha ga topshirmaganman, u darajada jinnimasdim, duxum yo'q edi. U darajada jinnimasdim, jinni u yerda. Yo, tipa topshiradiganda nimada, короче, bizani katta zalida ijodiy imtihonimiz bo'lganda, ichkariga chiroyli suniy polyalar bor ekan, o'sha oldan o'tib borganda keyin yiqilganman. O'tolmay. Hammasi oldinda hali kechamas. Ya, keyin kirdim, keyin keldim. Просто ancha alam bilan chiqib ketdim. Da, hazlashamiz. O'qishni ham bitirganmi? Faqat diplom olmagan. Da, bitirganman, diplom olmaganman. Nechun men ham hali olmadim bakalavr. Это Узбекистан получается вот. Magistrda o'qiyapsizmi? Siyosatshunoslikda. Siyosatshunoslikda magistrda ham o'qisa bo'ladi. Ha. Keyin doktorantura xolasiz. Endi men qilmayman deb o'ylayapman, hozir bilmayman endi. Keyin ilmiy ish yozasiz. Prezident Mirziyoyev. Etakoy Sirdaryo hokimi bo'lib keladi. Xorazm. Ha, Xorazm. Ha, bu Xorazmcha shevada aytgandi, qo'shni Xorazmga hokim qilib yuboringlar. Kimdir qo'shnisi ekanman, u kommentariyalarda bir balolar yozishdi, tanishimiz qo'shni ustasida deb, o'sha сразу прямой ushatga ketaman keyin bitirgandan keyin. Hokim. Qarindoshlar ham bor uje. Bor, tanishlar ham. Связи есть. Есть, весь Хорезм. Эн тасаввур qiling, o'sha Xorazmda o'sha mahallada hozir qanaqa gap, balonchini qizi qo'shiq aytib chiqdi, tarqab ketibdi. Bitta bechora qizdan anaqasi. Da, o'zini erkak buzildi. Yerga tegolmay, hamma joyga qo'shig'i, videosi, rasmi tarqab ketibdi deb yerga tegolmay o'tirgandir hozir bechora. Qaysi erkak choyxonaga boshganda qizing rep aytibdimi? Da, qizing rep. Konservativni mahallada deb bo'lyapsa. Qarom ishga botib debdi. Vay, sharmanda. Yoki Luba Als o'qiyotgan qizi, inglizcha bormi? Bizda o'z ayol reperlar bormi? Bizda Xusora ham bor edi. No, qo'ysanglarchi. Nima? Qo'ysanglarchi. Anajini rep aytmaydi. Ne, rep aytadi. Hip-hop rep aytadi. Sen uni repini rep deb hisoblamasliging boshqa masala u. Ne, rep aytadi u. Rep, hip-hop, rep. Eshitib ko'rmadingizmi Xusora ham degani? Yo'q.
Qo'y bersa eshitib ko'raman. Yaxshi, juda yaxshi. Juda baxtli odamsiz. Quloqingiz qimmat ekan. Men o'sha ruxsor ro'yim eski shaharlik deb boshlaydilar. Men eski shaharlikman. Ha? Yo'q. Ha. O'z eski shahardan chiqaraman. Battle. Restorator chaqiringlar. Da, battle. Ne, odam bo'l deb qo'shiq aytasiz, ular mashina minib keladi-da, anaqa abzorni aytib beradi qo'shiq. Anaqa emasmi? Gender to'g'risida aytgan? Gender to'g'risida aytgan menimcha. Qaracha, mashina abzor qiladi hozir ko'p Instagramda. Ha. Ikki nemis tulpor. Da. Ya, anaqa uni ko'p gapirma, uni muxlis ko'p. Bizda shayt qiladi. Plasani ko'rmasa ko'rmaydi. Uni abzorini ko'radi. Tanya, sen eski shaharma rep prem kombinatsiyaga aylangan O'zbekiston masada bilmadim. Ko'chada. Ne ko'chada emasda gap, gap o'sha ton, o'sha stil gapirish radiusdan boshlab Dior, adashmasam yana kim bor eski shahar prem? Masalan, ko'proq narsa bilan bizda qarshida darajada shunaqa narsa bor, eski shahar degan tushuncha bor, o'zlarining o'zining shevasi bor. Ну типа Toshkent. Toshkentdan ko'chirgandir. Ya'ni Toshkentcha gaplashmaydi ular, vot qarshini o'zini tipa. Ha, tushundim. Vot qarshilik deganda ularga orientatsiya qilishingiz mumkin ekan. Bu eski shaharlik qo'shib gapirib ko'rsangiz. Ya, bu eski shahardan emas menda. Qarindoshlarim eski shahardan bo'lishi mumkin, lekin menga eski shahardan emas. Qaychi deydi. Boshqacha aytsa kerakmi? Farq bor. Elo borki, giddida deydi-ku. Qarshi nimani O'zbekistonning o'ttasi Toshkent giddida deydi-ku. Shunaqa. Shunaqa gap, pasi shunaqa. Qiziqmas ekan. Eski shahar? Eski shaharda. O'zi bilasizmi, nima deydi? Meni balki qonimda bor desa ham bo'ladi, chunki o'zi otam tomonidan hammaligi ham artist, qo'shiqchi, shuning uchun ham balki manaqa nima deydi? Chunki bizda sozavojni deyshadi-ku, shunaqa gap ish qilib. Akam ismi asl va endi nima deysiz? Ha, akam ismi asl. Ya, voyam. Bobraga aytgandilar-ku, talent nima deydi? To'g'riladi. Oldinga talent bo'lishini his qilishing kerak deb gapirdilar. Ko'p aktyor bilan gaplashgandik-da bundan oldin. Ancha oldin. Keyin nima aytdi? Tam qo'shiq aytish, qo'shiq aytish, she'r yozish, tasviriy san'at, keyin yana nimadirlar aytdi-da, bu o'sha shu ishni qiladigan odamlar masiga degan qalbiga qodimni tegini qo'ygan bo'ladi. Qogarlarga bu dar yetishmagan, shuning uchun qogarlar ularni kuzatib, ular bilan gaplashishga, ulardan zavq olishga intilish kerak deb aytib ketdi-da. Shunga просто ruschada chiroyli aytdi, ruscha bu darajada kuchli emas-da, mubarak. Да, bu vaqt juda ma'noli gap edi. Mayl harakat qilib ko'raman, chelovika, которого Бог погладил душу. Nima, siyosatshunoslikka aynan shu bilan shug'ullanaman, shu bo'yicha o'qiyman deb Turkiyaga ketish bilan просто Turkiyaga o'qishga kirish osonroq ketaman deyish o'rtasida farq bor-da, qaysi biri sizda? To'g'risini aytsam, o'zi muzikal nabramenada ketmoqchi edim. Keyin menga oyim aytdiki, itak sanda talant bor, sen kerak emas dedilar, u anaqa nima deydi, diplom. Sen normalniy nabramenadan diplom. Sen normalniy anaqa obrazovaniyadan diplom ol deb shu oyim o'zi urushdi, keyin men yig'lab, nima unaqa deysiz, poddershka qilmaysiz meni deb anaqa qilganman. Keyin shu bilan o'tirib o'ylab ko'rsam, dedim, vobshe-tada dedim, pravilno. Keyin уже borib o'qib ko'rgandan keyin o'zim ham nima deydi, qiziqib ketdim. Shu bilan shu magistraturani shundan davom qilaman dedim, ketdim. Zo'r motivatsiya bo'lgan ekanda, biznikilarda urib o'qitadi-yu. Bizani ota-onalar eng zo'r motivatsiya berishadi, to'g'ri. Sen talant bor o'zing, nima qilasan deb ular. Hamda o'qitdi, urib o'qitdi. Kim ham bo'lardi? Zo'r loyiha kelgan. Prostoy smertniylar o'qiydi musiqaga azang, shart emas. Kim edi, ko'p kim bo'ldik. Kim ham bo'larding, o'qib. Shu. Podkastlar bo'lasan. Podkastlar bo'lsan katta bo'lsangiz. O'zi nima deydi, undan keyin psixologiyaga ketmoqchi edim. Keyinroq qarasam, hamma gapirishadi, o'zi psixologiyada o'qiydiganlarni o'ziga yordam kerak deb. Bilmam, mendan qaradim, yo'q dedim, uni unaqa joyda o'tirgim kelmayapti dedim. Bir yozuvdingiz kanalga, tam yozinglar, keyin psixologiya o'qishni boshladim. Ana endi bot ochib yordim, hamma yozib psixologga o'xshab o'tirdim, o'sha yerda perepisivatsiya qilib. Shu keyin san anaqa nima deydi, reching yaxshi, yaxshi gapirasan, odamlarga dar ubijdeniya borsan-da, shuning uchun siyosatga primor. Shuning uchun siyosatgami? Yo'q, endi qiziqishim ham bo'lgan. Shuning uchun ham ketdim. O'ylab ko'rdim, rosa o'yladim oldin. Keyin qarasak, bu yoqqa topshirib ko'rdim, lekin siyosatga emas, shu jurnalistikaga topshirdim bu yoqda O'zbekistonda. O'zga ko'rganmi? O'zga ko'rganmi? Yo'q. Jurnalistik universitet. Ha, keyin kursdosh bo'lishimiz mumkin edi. Balkim. Yevroguruhga topshirmoqchimi deysiz? Ha.
kursdosh bo'lardi hozir. Qatamlik ham mushti odam bo'layotmasdi. Nima bilmayman, nima bo'lib ketardi. Nodirga qarab turib, bularga qo'shiq kerak emas. Qo'shiq ham yordam bermaydi bularga. Qo'shiq ham yordam bermaydi bularga derizdi. Endi bilmayman, Yevropatokda obishni ja yevropeyslar o'tirmaydi-ku. Da, hamma shu, mana qanday. Mana ekstra sensi ko'rib o'tiradi. Ekstra sens tema. Ekstra sens ko'rasizmi? Bitva ekstra sens. Ko'raman, lekin hozirgi sezonlarni emas, oldin kichkinaligimda ko'rganman. Kichkinaligida ko'rasanmi? Nodir, o'sish kerak odam. Odam bo'l, odam bo'l. Bitta ikkitasini ko'ring, hozir bitva silniy chiqib ketyapti. Bitta ikkitasini ko'ring, ashe tema. Anu takoy emoga o'xshaydigan bola bilanmi? Takoy visoki, hamma TikTokda editlar qilib yotadi o'sha bola bilan. Da, hozir boy oxirgisi zo'r, короче, bitta nimaga qizga keladi-da, qizning ichida nima bo'ladi? Shayton bo'ladi. İyi takoy, o'tirg'izib qo'yadi, gaplashadi. Shu to'xtab tur. Har doim faqat qiz bilan ancha shayton bo'ladi, erkaklik o'tmaydi, o'qaydir. Endi qiz bu odam bo'l. Da, har doim bilmayman, nimaga har doim besi ayollarning ichida deb ko'rsatadi, bitta ekstra sensda. Erkaklik ichida shayton borligini videoni ko'rganman. Men bor u YouTube'da ichiga shayton kirib oladi. Как твоё имя? Как твоё имя? Desa, "Я хулиган" deydi. Qo'rqolar ko'rsatadi shu. Ancha kulib yubdi shu. Prikolni chiqqan bo'lsa kerak. Nodir gapingni bo'lib qo'ydik, men podkastdan so'kman, gapim bo'ldingmi, kemagin. Ya, xullas o'sha zo'r oxirgisi men ertaga chiqadi, keyingisi men kutyapman kimga necha ball berish. Bir joyni kesdimiz. Nima bilasan, ko'rgin, realni u qiz o'tiradi-da, takoy kimsansa, takoy ismini aytadi. Menga bitva. Tashlab yuboring, menga sokasi man ko'raman. Bo'ldi. Bitva ekstra sensifdi. Menga kichkinaligimda necha 5-sinf bo'lganimcha qishloqdagi odamlar aytib bergan hammasini. O'sha jinlar, bir narsalar. Birontasiga ishonmayman shuning uchun. Kech payt ko'p gapirmanglar, bunaqa narsalardan qo'rqmanglar. Men ham ishonmayman, lekin qo'rqaman. Men ham xuddi shunaqa. Ishonmayman, lekin qo'rqaman. A vdruk? A vdruk shu? A vdruk, da. Yo, lekin anaqa sonni paralich bor-u, tema lekin. Da, da, da. Menda bu sizlarda bo'lganmi yo'qmi? Bo'lgan bir marta. Hammada ham. Men vashe borku. Короче, men qaltirashni boshlaysiz-ku. Kommentga yozinglar, sizlar sonni paralich bo'lgan bo'lsa, o'qiymiz. Etago sonni paralich bo'lib turib ko'radiganmiz. Ana. 5 vaqt namoz o'qimaysizlar. Masjidga chiqmaysizlar. Shuning uchun sonni paralich bo'lasizlar, qaltiraysizlar, odam bo'linglar. Odam bo'linglar. Ne? Lekin sonni paralich degan ko'rib, senda ko'rdim, kimnidir yana ko'rmay qo'rqib ketdim men. Men o'zimda bo'lgan yo'q. Boshqa odam tipo kechasi g'alati bo'lib qolganda, to'g'ri? Ne, da, menga ku ko'zimga hech narsa ko'rinmagan. No. Ba'zi tanishlarim bor, aytishadi shu to ko'ringan ko'ziga deb. Menga ham ko'ringan. Oxirgi marta menda 5 kun oldimmi? 1 hafta oldin bo'ldi adashmasam. Uyda yotgan. Ruziz yotganda bo'ladi. Menda shunaqasi nima qilsam? Nima deydi? Yonimda kimdir даже yursa ham uxlamasdan, aytsam sinim bo'ladi baribir ham. Oxirgi marta shu Ozarbayjonga borganimda yotuvdim, otelda edim. Shunda qora qanaqadir xotin turibdi-da. O'sha kuni ham filmga borib keldim-da jinlar haqida. Vay dedim. Prem vovrime timing, rahmat. Shu bilan da ko'zim ochdim, qimilolmayman, gapira olmayman. Turibdi o'sha xotin i sekin kelyapti-da. Endi vrajatsiya qilyapman. Yo'q, odam bo'ldim. Unda trekim qali bilmayman, chiqarudimmi yo'qmi. Keyin shu bilan men pashva nafig dedim, men spat xachu dedim-da. Shu bilan uxlashga ketdim. Rabotiy, rabochiy metod aytgancha. Popробуйте. Bor ma uxlagim kelyapti deb tappa tashlasiz yana vso normal. Oy, etim jimirlab ketdi bor, tasavvur qil. Takoy ajina turibdi. Просто mana ko'p bo'lgan uchun o'rganib ketdim. Men mana qanaqa, ну типа образ ko'rasiz, ya'ni no man uni o'zim ko'zimda yasab olganligimni tushunganman. Ya'ni men bir marta shunaqa bo'lgan yotganman, qarab turman, типа figura turibdi. No pristilni qarab turman, men ko'zim olib qochma, aniqlashtirishim kerak, ko'zim olib qocha olmayman. Qarab tursam, tipa veshalka, kurtka olingan, tam bu yerda eshik ozroq ochiq, bu yerda qanaqadir stul, i hammasidan ko'zimni uzib, tipa figura yasab olgan. Ha, unda soni paralich emasdi, u prosta. Ne, ne, o't qimirlamay qolgan vaqtimda prosta qarab turganman-da, i prosta qarab turganman-da, ita qo'yib yuborgandan keyin kinsekan borganimda ko'rganman. Ne, strashni narsa, hozir tam urganda bo'lmaganmi? Ha? Urganda bo'lmaganmi sizlar hech?
Preparatdan og'riq bilan tam o'zimga kelmang. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Tepadan yiqilib tushgandek bo'lishi mumkin. Yo'q, prem qarab yonga yotganman, tam eshik bor, eshik qiyo ochiq, tam qorong'u. Keyin tam maytin nimadir bo'lyapti, burila olmayman prosta. Keyin madrot. Keyin bu g'ayibdi qarab. Daniya prosta o'zim maqa, keyin burilib qaragan, hech narsa yo'q, 4 tanada og'riq hali ham bor. Kimda teginganga o'xshaydi. Mandan bo'ladi bir marta, lekin urmadi hech kim. Juda jostko. Sadist какой-то, а не пес. Экриповсы шуйди lekin. Ужас кино ko'p ko'rasizmi siz ham? Unaqa ko'p o'zim ham qo'rqaman to'g'risini aytsam. Lekin shu anaqa bor. Voy, kinoga boraylik deb. Mana mana qilib ko'raman. Rabochiy metod bu ham. Как будто ko'rmayman, ko'raman. Как будто qo'rqinchli bo'lmaydi. Men urush kino ko'rsam qo'rqmayman bor. Ba'zi bunaqa joylar bor-ku, atayin shunaqa mutka olib kiradi. Va deydi, u payt bir xil kelib ketsam, u qo'rqmasa, qarab o'tiraveraman, zerikib ketaman, ma'no yo'q bir. Ujus kinoni nimaga ko'rishadi tushunmayman. Men buni har doim so'kaman, ujus kino ko'rma, normal kino ko'r deb majburlab turaman shu uni ko'rsatganman. Adrenalin olmoqchi bo'lsanglar, O'zbekiston iqtisodiy ko'rsatkichlariga e'tibor beringlar. Prosta tam qayerga qarab ketayotganingizni. Bo'pti, shoshmang turinglar. Deputat bo'lish niyatingiz bormi? Siyosat shunchalikda magistr qilasiz. Yo'lim ochilsa endi, почему? Kvota berilgan-ku, kстати, da. Hozir tim bo'li ayollar bo'lsin dedi 30% 40%. Ko'rdim. O'sha narsa xato narsa emasmi? Masalan, imenni belgilab qo'yish 40% ayol kishi bo'lsin degan narsa. Tipo, mana 5ta odam bor. 5ta odamning bittasi yoki ikkitasi ayol kishi bo'lishi kerak hozir. Oldin unaqa bo'lmagan. Oldin ayol kishi chiqsa ham kim loyiq bo'lsa chiqib ketardi, ayol bo'lsa erkak bo'lsa ham ajratilmasdi. Endi ikkitasi aniq ayol bo'ladi. To'g'ri, ikkita ayoldan yaxshiroq deputat bo'lsa ham, erkak kishi bo'lsa ham bo'lmaydi, bu ham anaqa negativ, anaqa diskriminatsiya emas. Pozitiv diskriminatsiya deyishyapti-ku buni hozir. Yo'q, men siz bilan nima deydi, to'g'ri aytyapsiz. Men bunaqa narsani juda yaxshi ko'rmayman, chunki endi nima deydi, ravenstvaga stremitsiya qiladi-yu hamma ham. Lekin ravenstvani bunaqa yo'l bilan qilish kerak emas-da, menimcha endi. Если что, вырежем-да? Не-не, to'g'ri. Yo'q, chunki nima deydi, ravenstvani boshqa yo'l bilan ham dabivatsa qilsa bo'ladi. Endi bunaqa spetsialni mana xotinlarni kirgizib, mana shunaqa chisto для вида qilish kerak emas menimcha. Ayol kishi bo'lsa, normal kandidat chiqsin, to'g'ri, qo'ysin o'zini kandidaturasini, lekin bo'lmasa nima kerak bor tiqib spetsialni eplomasa, когда chunki uni chiqarishsa boshqa bitta hamda rostdan ham shuni zasluzhivat qiladigan odam chiqarib tashlashadi, tushunasizmi? Это несправедливо, to'g'risini aytsam, bo'lmaydigan gap, bo'lmaydigan ish. Bu o'shanisa bo'ldi, lekin bu yoqqa yana nechidir yil mana shu metod asosida ayol deputatlar soni ko'payadi. Ni ko'ramiz. Как результат? Да, как пойдёт это? Я масана. Уни ham o'xshamas o'xshashadi menimcha. Ну да. Эксперимент ку, временная позитивная дискриминация. А мы hozir eksperiment qilaverak, baribir deputatlar kuchi yo'q. Men feminizm masalasida-da, men qanaqadir vaqt davomida men aytardim, tipo men feministman dirdim-da. Keyinchalik vot gender tengligi tushunchasini, o'zini nazariyasini, o'zini tipo tushunishni boshlaganimda tushundimki, tak, men gender tengligi tarafdori bo'ladigan bo'lsam, chaza feminizm. И ba'zida men feminizm tarafdori bo'lgan deylik qizlar bilan gaplashganda, ular aytib qolishadiki, radikal feminizm kerak o'zbek jamiyatiga deyishadi, chunki radikal feminizm. Da, aynan radfem kerak, chunki biz ancha orqada qolib ketdik, gender tengligi masalasida ayollar ancha orqada qolib ketdi. Radfemkali orqali uni tenglashtirib olishimiz mumkin tezroq dedi. I bu argument menga qanaqadir ahmoqona tuyuldi, chunki raz gender tengligini ta'minlash uchun kurashayapmizmi? Feminizm okey, radikal feminizm причём? Ya'ni radikal feminizm bu avtomatikki diskriminatsiya degani уже. Bu gapni kim aytgan? Sen tanishing aytganmi? Da, qiz bo'ldi. Prezident aytmabdi-ku. Uni o'chitib Ya, bu prosta bir marta eshitgan narsa emas-da bu, 2-3 marta har xil joyda eshitgan narsa. Mana ratsiyam, hozir O'zbekistonda ratsiyam ketyapti. Ratsiyam ko'p, da, ko'payib. Radikal feminizm, по-моему, shunaqa emasmi? Radikal feminizm bo'lsa, Akbar sen odam fikrlariga chidamaysan. Men hali bitta ham ratsiyam ko'rmadim, lekin to'g'ri. Ne, men ko'rdim. Hozir 4ta yo'nalish bor. Ziyan adı Radfem'i kurmadık. Ekofeministler deyim, indi kuruştu, boşladık. Ben Radfem'i kurdum. Ekofeminist demek, ya ekofeminist bu mesleğen tırıp uzun feminizm olursa galatı. Yo. Bizdik indi boşlan yaptı bu Radfem'i. Kanaka o da Radfem'i kaymaya, ayçi. Sen kurtaramayın. Prosta erkeğe. Kaydam razı, min kurtaramayın. Ya bana kara, yoğda uzun tinglik teması mas, yoğda uzun üstünlik teması. Da. Tipo erkeklerin kırış gerek, fakat tipo embriyolarını alıp koyuluş gerek de, yeta düşünürsen. Tur, anu, nama dedi, anakası bar, kill all men. Ya? Yeah?
kill all men deyişadi. Da, da. Bizda Turkiya turasi ko'p. A, yo'q e? Ratsiyamli, a, endi Turkiya. Turkiya ancha konservativ jamiyat sifatida keltirib o'tiradi. Unaqa deyishadi, lekin sizlar Istanbulga kelib ko'ringlar, endi nima deydi? Birinchi marta Novosnoy kanalda ham ko'rganimda nima deydi? LGBT parad ketuvdi, to'g'risini aytsam, kema o'tirdim, a, bular naqa zaprishonni ku deb. Pazakonu da prishonni. Parad ketyapti priyam. Lekin ketuvdi, ha, ketuvdi bo'lgan. Tanishim bordi, o'sha borib keluvdi, menga keyin ko'rsatgan videoga olib, rasmlarini olib, mana mana shunaqa deb keyin aytganman, zaprishon emasmi sizlarda deganman. Endi siyosat bo'yicha zaprishonniku. Keyin aytgan, zaprishonni lekin biz qilamiz baribir ham degan. To'y qichki bunaqa hal qilmaydi. Nima deydi? Xalaqit bermaydi ularga. Da, melisli turadi, jandarmasi bor ularni. Ular o'sha yerda turadi, turadi qorovlab. Keyin bunaqa katta anu suvli anu mashinalari bor, suv bilan inakda odgonyat qilishadi narodni. Qizil suv emasmi? Yo, yo, yo. Jayanda anaqa joniga tegib ketishsa, atak o'tadi. Istamaydi. Keyin unaqa nima deydi, ko'pincha trans personalarni, geylarni, lesbiyankalarni, bi hammasini ham ko'rsanglar bo'ladi. To'y svoboda slova, svoboda vibra etdi maksimalni. Men Turkiyaga bu yil boraman, Istanbulga ayniqsa. Anu qiz qilasin oldiga boraman-da, chekib o'tirib, muzgan qo'yib qo'yaman. Qamab olib ketib qolsa, chekish mumkin emas bu yerda deb. Yo, erta tinch, erta hammasi yaxshi chiqdi choyda. Nu u yoqda tasvirlashgandi, prosta yurasan, kimdir tin gazdan ochgan, kofein qo'yganga, sigaret chekib o'tirgan, randomni, prosta randomni joyda daji deyishgandi. Istanbulda ayniqsa. Men Toshkent haqida shunaqa deb o'yladim. Toshkent unaqa emas. Realman Toshkent haqida shunaqa deb o'ylaganman. Ya, sizlar İstanbulda anaqa romantizatsiya qilmaysizlar, a? To'g'rimi? Men qilaman. Tinch. Yo'q. Men İstanbulda romantizatsiya qilishimga shu Qashqirlar maqomida to'g'risi eng esimni taniganimda birinchi ko'rgan kinom serialim shu bo'lgan. Bilaman, anaqa absurd bo'lmagan, anaqa nima deydi? Teoriya zagvora bo'lib ketgan bir narsalar, masonlar, bla bla, bilaman, juda yaxshi bilaman. Ну, anaqa qolib ketgan nimada bor, Istanbulda shu anaqa o'tirgan joyiga borib, qisqarandi, anaqa ko'prik ko'rib turadigan yerda, skameykada o'tirib, choy ichib, chekish. Men Tbilisiga romantizatsiya qilaman, Tbilisini. Tbilisini ham aynan bitta lokatsiyasini, bu nima? Vyshe domov bor-ku, Serotkin. Eshitganmisiz? Serotkin Vyshe domov qo'shgan. Serotkin Vyshe domovini bilmayman, lekin klipi bor. Nechta qo'shiqlar, nechtami? Ну, типа, клип бор, shu yerda kanatning nimasi bor Tbilisida, hozir adashmasam, u remontda sayt payti u ishlardi, keyin уже типа заброшенка bo'lgan. Kanatka bo'lsa eshitmaganman. Да, заброшенка bo'lgan, там алкоголь, там наркота, bu mashinaqa narsalar bo'layotgan bo'lgan u yerda. Yaqin-yaqindan hozir rekonstruksiya qilyapti. O'sha joydaga nisbatan menga qanaqadir nima uyg'ongan. Chunki o'sha klipdan keyin men типа qarashda rasmlarni o'rganishni boshlaganman. Qanaqadir atmosferkasi bor joy. Romantizatsiya deganingizga Slova patsandan ko'rdingizmi? Hozir yangi kitob savol. Ko'rish niyatim bor shu oddiq kunlari endi boshlayman degan umidiman. Men nima deyotdim? Seriyasini hammasi chiqsa keyin ko'raman deyotdim. Men to'g'risini aytsam, unaqa yaxshi ko'rmayman seriyani kutib. Keyin chunki ishim bo'lmas, ishim ham bo'lib ketgandi, keyin deyman deb shundan zabroshim. Ha, 8 yil kutdim-ku, Game of Thrones. Game of Thrones. Lekin qo'shiqni eshitdim. Aygel. Zo'r ekan, menga rosa yoqdi. Aygel o'zi normalni qo'shiq aytardi. Tatarin aytganmidi o'sha? Ha, men parin tatarin lyubya. Tatarin. Kстати, stillaring o'xshash. Aygel bilanmi? Ha, juda yaqinda o'sha aytgan soundtrackni eshitib turib, keyin ketma-ket eshitib ko'rdim, tam prem kayfiyat, stilistika prem bir xil ton, qanaqa mod deb ko'chirilgan ko'p boshlamoqchi bo'lsa, prosta bir xil atmosfera, bir xil stil o'sha vibe o'sha. A, psix menda rekomendatsiyada qanday chiqib kelgan bilasizmi? Botir Zokirovning Rano degan qo'shig'i bor-ku. O'shani yoqqanmanda, anaqa nastroy qilib qo'ysa bo'ladi-ku, nastroy qilib qo'ygan paytim o'sha chiqib kelgan. Ya, men hammasi rus qo'shiqlar edi-ku, rus qo'shiqlar orasidan chiqib kelgan. Reklama olmaganman, esli uchun. Hamma rekomendatsiyada chiqdingiz deyishyapti-da. Reklama bersa ham bo'ladi. Masalla qo'llab qo'yadi. Anaqa nima deydi? Distributorlardan sotib olsa bo'ladi, adashmasam reklamani. A, keyin ko'proq rekomendatsiyaga chiqaradimi? Ha-ha. Podkast qo'yib shunaqa qilib, soqa qilamiz. Anaqa podborka qilishadi-ku. Там ежедневная подборка, еженедельная подборка. Ushala ham chiqishga anaqa shanslaringiz bor, ko'payadi. То есть прослушивание anaqa siz bo'ladi. Ikkita juda tanishimda nima ishda topida turibsiz qo'shiqlar. Bratlar soqa qot degan. Rahmat kattakon. Da, lekin anaqa o'zbekcha qo'shiq yana aytsiz. Aytaman, undan buyog'iga faqat o'zbekcha. Tem bo'lsa, razvoz qilaman. Tem bo'lsa, rep qo'shsangiz agar.
Xudo xolasa. Endi siyosatshunoslikda o'qir ekan sistem bo'lib, bitta ikkita panchlar tiqib ketsangiz, vashshi. Endi u deputatlik bilan o'zaro xayrlashasiz-da. Endi qog'ozga o'rabdi. Va bir ikkita tema bordi, o'shalar nima deydi, zametkamga yozib qo'yganman, nachalasini nechta rif anaqalarni podbirati qilib, endi uni qog'ozga o'rab gapirish kerak-da, iqtisod bo'lib, chunki endi napрямую etib bo'lmaydi. Keyin karyeramga ham сразу конец, o'zimga ham конец, menimcha, shuning uchun bitta ikkita temalar bor. Unaqa emas, juda anaqa. Yo, bilaman, endi men o'zi inson bo'lish kerak ekan-a? Senzuras kuchli ekan. He, endi unaqa nima deydi? Vaspitanie. Sekin u tomonga qarab qo'yasiz, aslida. Lekin unaqa nima emas, viskazivanie uchun karyeraga ta'sir qilib ketayotgan darajada emas hozir. Типа. Наоборот, публика shuni kutishni boshladi. Aynan там pozitsiya ko'rsatilishi va viskazivanie qilinishini odamlarda. Там просто bo'lsa undan ko'ra nimadan ko'ra shu qiziqroq bo'lyapti, ya'ni aynan viskazivanie kutish ijodkorlardan qanaqalar tema, men u haqida aytinglar, men u haqida gapirma, vaqtida kuyladi. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Menga ham nima deydi? Shu xonada bitta odam o'tiribdilar-da. Menga aytdilar, nima deydi? Hozir пока популярный мам пикинг bo'lguncha anaqa bitta qo'shiq yozgin-da, такой сильно заморачиваться qilma. Miyada qolib ketadigan qo'shiq yozdidilar-da menga. Keyin какой-нибудь там endi tupa batero trek desegan bo'ladi. Keyin men xop qilib ko'raman dedim. Keyin qila olmayman-da, tushunasizmi? Men ne mogu endi. Balki naborot u imijingizga yomon ta'sir qiladi. Shu, keyin men aytdim. Men qilgim kelmayapti dedim. Уже nima deydi? Yo'q dedim, men qilmayman dedim. Всё dedim, chunki bu meni stilim emas dedim. Men направлением emas. Eshitganlar eshitsin, eshitmaganlar eshitmasin. Menga baribir dedim. Menga nima deydi? Важно не количество, а качество. Ya вот bugun masalan odam bo'ldi, ertaga za jengi da deb chiqutsa-da, tipa g'alatida. Da, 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 shunaqa sifat. Endi просто даже mana такой рэп qilsam ham bo'ladi, простой da, там типа, о, наркота, бухло, туда-сюда, о, deb qilsam bo'ladi da, hammani zaydayushi qilsam ham bo'ladi, hammaga yoqadi, eshitadi, lekin u meni anaqa emas-da, tushunasizmi? Da, uni eshitganlardan foydasi bo'ladi menga, tez ko'tarilib ketishi mumkin, lekin uni bitta ko'tarib olib, keyin yana odam bo'l qilmayman-ku, g'alati. Shu uchun mayli dedim, sekinroq ko'tarilsam ham, zato dedim правильно yo'lda ko'tarilaman dedim. Yaxshi, shunaqa qila qolaman. Men o'ylayman, masalan, odam bo'lga o'xshagan 2-3 ta trek chiqsa-da, uni orasida yana boshqa treklar chiqib tursa, o'sha treklar o'zi ham boshqalarini ham mashhur bo'lishiga olib keladi deb o'ylayman. Chunki men masalan kanalingizda boshqa qo'shiqlarni ham bitta, masalan, 3 kundan beri sekin-sekin ishlay boshlaganman-da. Ya'ni tipa bitta odam bo'ldi orqasidan, ular ham menimcha raskrutkasi boshlanadi. Men sekin-sekin eshitib ko'rishdan, indi albom bordi, eski, uni ham eshitib ko'rishdi. Boyagi yo'l nimasi xato? Boyagi yo'l tez ko'tarilishi. Yo, endi nima deydi? Vzrivnoy qo'shiq yozsam bo'ladi demoqchiman-da. Nu, unaqa qo'shiq yozganimda o'zimni miyamga ham nima deydi? Oddiy panchlardan boshqa hech nima kelmaydi, tushunasizmi? Shuning uchun yozganimda nima yozsam bo'ladi, допустим, там типа снизов поднялась, туда-сюда, mana shunaqa narsa yozsam bo'ladi, o'zimga yoqmaydi, tushunasizmi? Keyin. Yo, mana ayting, nega boyda o'g'liga tegib ketgan qiz haqidami? Shu, endi bilmayman. Dedim, yozmayman-da. Menga qiziqda, mana shu mana shunaqa qo'shiq yozadiganlar, men aytyapsizmi, yozmayman, menga kerak emas, unaqa качество muhim deyapsiz-ku. Boshqalarchi, mana shuncha zvezdalar bor-da mana O'zbekistonda. Shunaqa qo'shiq aytadi, faqat aynan boyning bir narsasi degan so'z bo'ladi ichida qo'shiqda. Eva boy yomon bo'ladi, kambag'al yaxshi bo'ladi. Shunaqa-da qo'shiqni ma'nosi bo'ldi, shuni ustiga qurilgan. Yo, do'st haqida aytadi. Va juda mashhur. YouTube'da bittasini topdim, yangitda. To'yga boradim yaqinda, shu to'yda qo'yibdi. Bilmadim kim bu artistligini-da, yangi qo'shiqda. Endi menga gitara deb qo'shiq aytibdi-da. Keyin bilmadim, keyin kecha YouTube'da chiqib qoldi-da. Mirjalol Ne'matov degan artist ekan. Qo'shiq faqat mana shuning ustiga qurilgan. Prosmotr 20 million-da YouTube'da, 20 million, 19 million. Qiz bilan ajrashgan, endi menga gitara. Endi menga. Ha, qiz yana boyga ketib qolgan. Sujet bo'yicha menimcha. Ha, endi menga bitta gitara. Nima bir narsa, bir narsa, xullas, eslab qolmadimmi? Anaqa yomon miyaga bir anaqa shunaqa virus qo'shiqda, короче. Ya, endi ularni o'zini stilistikasida, men допустим, qish nima demayman, yomon qo'shiq, unaqa g'alati demayman, endi просто mag'zini chaqiladigan qo'shiqlar bor, mag'zi chaqilmaydigan qo'shiqlar bor. Unaqasi ham bo'lish kerak, bunaqasi ham bo'lish kerak. To'g'ri, hammaning o'zining ham fan bazasi bor, hammaning ham o'zini eshituvchilari bor. Bilmayman, men stilistikam emas. O'zingizning fan bazangiz anaqa ekan, turfa qilar ekan-a. Kecha anaqa ham bor, ruslar ham bor. Juda ko'p tanishlarimiz bor o'sha yerda. O'zingiz kimni eshitasiz? Tanishlar ko'rmayman lekin. Men podkastda O'zbek, o'zbek aniq qo'shiqlardanmi? Yo'q, prinsip.
o'zbek emas. Ne, вот, prinsipi kimni? Допустим, mana o'zbeklardan eski qo'shiqlarni juda ham yaxshi ko'raman. 80-90 yillar, 2000 yillar, mana Rayhonning eski qo'shig'i, o'zi kichkinaligimda Rayhonning juda ham katta fanati bo'lganman, to'g'risini aytsam. Bitam konsertini propuskat qilmagan. Hozir to'g'risi uzr. Eshitmayman qo'shiqlarini. Endi qakta tak. Eski qo'shiqlar yaqinda konsert beraman. Dor o'ynayman deb eski qo'shiqlardan bittasi nima? Baka baka bang dor o'ynayman. Yo, men допустим sonaman bor-ku. Sonaman. Men eshitaman. Juda ham zo'r qo'shiqlar. U paytlar nima deydi? U paytlar ham men bu qo'shiqlar bor, men bu studiyalar ham kelgan, prodyuserlar ham qanaqadir boshqacha yozishgan, to'g'risini aytaman. Lola, Shahzoda ularning qo'shiqlari juda ham yaxshi ko'raman. Keyin nima deydi? Sevar Nazarxon. Lola'nı ki düşünürlü yendi. Sevgini menge ait. Yo, sevgini menge aitmez. O Lola'nı anakası, dadası, şu studiyanın ilgisi bu gendi. Haa. Prodüser bu gendi. Bu payet yendi cüden başka çoğurduğuna koşalım. Atak yendi şu. Haa, Mira boydan? Uff. Sileman geyitiyle hale silesiyle kime işte. Sileman ayetem oğlan işte. Yeah. Aralaştı, rastına aralaştı. Kıyın savar ben, değil mi? Yeah, man. Ne boca sorayım ben. Mesela siz madri yozgun işçe. Barber. Vdakhnavenya mı demek siz? Yok. Seriyoz mu? Yok. Anakadar stil boca yakın. Umumam. Kormak çöydüm uzunca boğmadı. Batım işte etuamanın vdakhnavenya uz galatı payda kep kuradı. Ertalepke yakın. Saat 3 ile de doğruladık. Zeta uklayam agen bozsam. Eğer reska keladı şunbunam barama yazamam. Şu stilistika bununla olmayma doğrusunu etsem. Çisi uzun iki kaktı. Hop ben tahmin kılayacağım olsa Kanye West. Eştemen de. Kendrick Lamar. Eştemen. Taylor Swift? Yok. Oğlu sözü sezilir. Önde ne madide eskilerden kim var? Ice Cube. Miley Cyrus, Lana Del Rey. Bu teki durayım bize o zaman. O khas ki ben Ruslardan. Kanye West'ten yok ki o isimden çıktı mı? Bitti şu an bile ama. Ruslardan aslında. Demek ki tamam ki kup koşun iş çıkan ben. Yok mu bile ki? Kazakça rap? Irina Kayrat mı? Hamasını yemiş. Hamasını Çina. Çina. O kanyesi. Çina, mala Çina. Pahnet kak muşina. Ana kabardı ki, Fikarmani Batika doğdu. Kendimeleri vardı. Arriva var, Hero. Arriva vaşi. Kim mamı koşu gitmedi bana? Piriday privet, çot tam kak tam. Kisla sladki. Aa, kisla sladki. Uyam doğradı, vay. Narip etmişler. Zakovatta otur gel, ne diyor? Kisla sladki. Правильно ответ. Как будто кутки анда, да, такой. Я ждал этого момента. Да, да, да. Да, кайф кушал. Клипы вообще, такой. Агар, эштмаген бусес, масло черного тмина вару. Кайрасын тукат вам болды, лекен. Эшткемыз? Эшткема, эшткема. Кайрасын тукат орта, шалка кургам. Да. Ням эшткемыз сеске тукат кеанам. Русский леден ким? Ким бар? Хаски. Yo, unaqa jasarmenani eshitmadim o'zi. Haski. Manga kim Nyusha Meladze, mana bu eski qo'shiq. Paparam. Anasi bывает. Usta rosa kulundimda, короче, o'shda o'tirib bir kuni kezam, papa, qarlab o'tirdi, qarga qarab. Yo, boshida chiqqanda fu deganman, shuzi cringe deganman. O'rtalarimga kelgan bir mahal qo'yib berishdi. U. Yo, mana qanaqadir bir. Mashinada faqat shu qo'shiq hozir. Nota bo'ladimi? Shunaqa bir qo'shiq bo'ladi. Ну, сөзі вообще фарқы жоқ. Мен бір тең бір сөзі, мен тор келмейді. Ю, зор, зор. Просто анақа аранжировка зор боламын. Просто адам естіп отырғысы келеді. Мен шұнақ қып естігем, оны сөзінің мағынасы басқа қой, мен оғыл бала естімейді. Да. Жоқтылдым ақыр. А, да. Қыз бала таман ба, әйел таман естіле деген қошақ өзі де. Ну, білмеймін. Yo, zo'r. Manosiga ko'zni yumib, prosta eshitib. Qolgan qo'shiqlari ham shunaqa stilistikada, ular ham juda ham zo'r. Ha, hammasiniki o'xshash. Yoki o'z umuman boshqa qo'shiqlarda ham mana hit bo'lib ketgan shu Mirjalol Ne'matovning qo'shig'i ham bor, shu immini gitara degan qo'shiqni kommentga kirsanglar, turk ham bor, Ozarbayjon ham bor, rus ham bor, nemis ham bor, hind ham bor, hamma bor-ku. Nechta 10 mingtami komment bor. Har xil millatdan narsa yozib ketganda bor. Shu prosta ohang yoqqanmi? Sizlarda nima qo'shiq bormi? Masalan, eski oldin eshitgansizlarda, lekin hozir ham playlistlaringdan chiqib qolsa o'tkazmaysizlar. Nima men gapim bo'ldingiz? Gapim bo'ldim. Bo'ldimmi? Gapir bo'ldim. Gapirxay. Bormi shunaqa qo'shiq sizlarda? Akbar, senda bormi? Savolingni eshitdim. Men qaraman, bitta qo'shiq ancha oldin eshitgansan-da, i playlistdan yana o'sha chiqib qoldi. Lekin o'tkazmaysan uni. Yo'q. Shunaqa qo'shiq bormi? Bor, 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 tiqilyapti. Masalan? Ha? Yulduz Usmonova ham qo'shiq. Sizlar Sevar Nazarxon desam bo'ladi. Kelgan endi u kanon manimcha. Atak bitta rapper bor UK'dan
George the Poet degan, bilmayman eshitganmisizlar yo'qmi? Juda ham nima eski repi bor. Maktab paytida eshitib yurardim, keyin rosa qidiruvdim, rosa eslab shu tekst esimda bordi, nazvaniyasi esimda yo'q. Artist ismi ham yo'q esimda, rosa qidirdim. Bu nostalgiyada. Keyin rezka bir kun eslab qolganmanda shu bilan vsyo na repeti yana. Sanam. Voyage, voyage. Desiredek. Onu lek qachon eshitgansan? Ancha oldin. Uni nimada Ghost'da cover'ni eshitganman. Ancha oldin Ghost'ib tas cover qilgandim. Bitta bir odam erkalab aytib o'rgan juda ham. Keyin o'shda eshitib qolgandim. Nok upayt, ano Samsung'ini klaviaturali sidi telefon, bir bora 3GS chiqardi lekin o'shani ishlatardik. O'shanda YouTube ham ishlardi. Qiziq, o'sha yerda ko'rib qolgandim, Ghost ko'rib turardik. O'shanda eshitib qolganmiz. Keyin o'sha telefon olganimda qo'shib qo'ygandim Voyage'da. Original Güzel etken. Uyutnaya kafe. Veters moya duy. Anaka, X Factor'da kurasmıyor mu? Kurama. Uzbekistan'dakini kurdizmiyor mu? Yok. Kurmayız mı? Kurima. Просто сормақ чедим қанақа буни қанақа бўлди. Биз X Factor ёмон хайт қилишди. Жуда қатти хайт қилишди. А, ана қани кўрдим. Адашмасам яқинда менга оим кўрсатдилар. Шу отривок кўрсатдилар менга Севар Назарханнинг қўшиғини айтиб чиқишдими? Ана қани. Yıldız Musa. Необыкновенные глаза мы? Йо-йо, қайси қўшиқлари борди? Какой-то на русском, немандир. Ушани кўрдим отривокини бўлди. Там нет меня, да? Там нет меня. Да, да, уша. Уша. Yıldız Musa атган, уни ҳам чақирдик подкастга. Javob o'qimadi hali. Da o'sha qizni chiqarib yuborishdi lekin. A, chiqdimi proyektdan? Просто chiqarib nimadirlar bo'ldi uning atrofida. Nima ko'rmayman to'g'risi. Qarachi, u qiz anaqani aytib chiqdi, Madonna bo'lib chiqdi-da. La Isla Bonita'ni aytib chiqdi, takoy sirg'ala, anaqa prichoska ham umuman boshqacha aura-da. O'shanga chopvorishdi, po'moyim, o'sha aura uchun chopvorishdi uni. Ha, stili uchun. Faqat o'zbekona anaqalar qoldi. Madaniyatga to'g'ri kelmayapti. Munojatda aytadiganlarmi? Ha, munojat emas, ular ham boshqalar ham shou qilyapti, prosta bu uni Madonna bo'lib chiqib, buni qisirqalar. Bu qiz chisto uni punk rockchi bo'lib chiqayotdi-da, punk zo'r ketayotdi bu qiz. Madonna bo'lib chiqdi, chopilib ketdi shu yerda. Nimaning ta'siri bo'lishi mumkinmi? O'rinbosarini gapini. Da, bo'lishi mumkin. Короче, Madaniyat vazirining o'rinbosari shu X Factor hayt qildi, O'zbekistonni sharmanda qilyapti deb. Lekin, в общем, любой davlatda shunaqa masha uyutnaya kafe shu ham shu X Factorga o'xshagan ko'rsatuvda hamma joyda bordi unaqa yaxshi qo'shiq aytilmaydi bizda ham anu Muhriddin Xoliqov qo'shig'ini bizda yo'q bitta qiz u endi orzusi bo'lgan u qizda masalan talanti yo'q prosta qo'shib aytib ko'rmoqchi bo'lgan shunga shans beradi o'zi X Factor 5 tadan bitta talant chiqar ha o'shani chiqqan shuni bilamayimcha tushunmadi yo o'zbek kallasi bilan yo endi jalqi chunki ma'naviyat panaviyat deb ketishdi ana uyutnaya kafe ni aytgan u ham rosa men bo'lib ketdi yo u ham yaxshi bir tomondan chunki juda ham PR qilib beradi o'sha X Factor o'zini ham kanal ham o'sha insonni o'zini ham to'g'risini aytsam o'shandan keyin PR bo'lib bloger bo'lib ketadi ular ham hammasiga kulib qo'ydim degan bola bu bola chiqdi savarqalik hammasiga kulib qo'ydim degan men bo'lib ketdi-ku u hozir bloger 70 mingdan qancha deb reklamalayapti nima blogerlik qiladi xo'p ular uyutnaya kafe ni aytdi nima bilan futbolgerlik qiladi Просто у адам селебрити у. Мотиватор болады. Хозир касблар жуда ҳам кўп чиқиб кетган. Мани биласанми? Онлайн психолог, онлайн мотиватор. Идуш керак экани биласанми? Нима деди? Кўрамиз, я своё познание на стол. Не этот мир абсолютно уже понятен деди-ку, братан. А, братан, билан зорда у. Кўрганмиз? Идуш керак экани деган. Йўқ, йўқ. Кўрсатиб бўларкан. Ўша ҳам масалан просто далада видео олган, ўзини фикрини айтди. Ки уже туғилган кунга тақрибан пул ишлайди. Instagram'da odamlar. No, nima? Tug'ilgan kun bilan tabriklaydi. Istoriya qo'yadi, sen profilni atmetchiladi, tug'ilgan kuningni tabriklaydi. Biram og'ir filosofik rejim qo'y sen tug'ilgan kuning uchun. Ha, onlayn psixolog dedingmi? Ha. Sizlar ko'rdingizmi? Onlayn psixolog ham bo'lam. To'la. Bir bola hozir ham men bo'lib ketgan, qanaqadir professional chiqarib olishgan onlayn bir bola olay. U qanaqa dardini eshitib berasiz bo'ldim. Yo, bilmayman. Murojaat qilmaganman. Onlayn psixolog kanalga. Kanalga bot tashabsiz-ku, shunga aytayman. Hazil qilib tashadim. Yo, odamlar rostdan dardini aytdimi keyin? Ha, o'sha boshladimi deb o'yladim-da, mana. Aytganlar bordi, aytganlar bordi. Lekin anonim botga shuna rajmi 70 kishilik kanalni ham yozardi-da bor. Ejmalay, sekret aytib qo'ymasan. Короче, anonim bot tashlasangiz, rostdan kimdadir dardini aytib ketadi rostdan ham, lekin bizda. Lekin onlayn psixolog tasavvur qila olmadim prosta. Qanaqa uni anonim bot tashlaganini bittasi, ha bu qiz bilan kafeda o'tirib sizdan kutmagandim deydi.
Nimada bu o'ylay hozir javob yozsang so'rasam bilan qiz bolamiz o'qiganmiz bir g'alati yo gapda bu hozir. Ha bu qabi qizman siz kafeda ko'rdim. Lekin ana 2 3 ta vupuskka ham bitta o'g'il bola meni yozib ketyaptida bori. Hamma gapirib jonimga tegdi bori. Ya, короче, Akbar seksi deb yozib ketib qoladi. O'g'il bola akka. O'g'il bola-da. Yana akkaunt ochgan. Undan undan. Klyach. Кринч бору, кринч чикип ачы. Я yazıp ketdi men kommentga. Ha, seksi lekin heteroseksual deb yozib qo'ydim da. Ну, odam bu hayotda hamma narsani sinab ko'rish kerak deb qo'ydi yana. Oy, bla. Odam bo'ldi deb yozib yuboring. Men anonim bot bo'yicha men ashy kringchiga qolib ketgan bo'lardim. Короче, брат, kim bo'lsangiz ham. To'xtating. Zaybo. Demagi anonim sizlarga ham kelib turadimi yo'qmi? Men просто сообщение keladi. Agar anonim botga podpisatsiya qilgan bo'lsanglar, ba'zida просто kelib turadi, tipa rus tilida men seni yaxshi ko'rardim, men seni yaxshi ko'raman, unaqa-bunaqa menga javob berdi. Просто randomniy, просто bot siz narigi botga o'chishingiz uchun sizga yuboradi. Men bir vaqt tushganman-da shu narsaga, e'tibor bermaganman-da, что tipa kim menga ruscha yozishi mumkin. И man такой: "Кто ты?" deb yozganman-da. Я такой: "Ты вот не ответил, unaqa-bunaqa yozishganman-da u bilan o'tirib." И qanaqadir momentda tushunganman-da. Qishloqqa yozadi. Ahaq eti tvoye fotki deydi. Qanaqa tushgansiz bunga? Tanishib qo'yaman. Shu, ahaq eti tvoye fotki, ну типа shunaqami? А, мана шу басын. Да, да, да. Да, фақат аха, твой вот я типа просто ёзган. Я люблю тебя, я как келади. Кто ты ёзган, а? Кто ты не помнишь? Я нет, я ма и гаплашган мата ярым саат 40 минут. Ты что, вам беришь? А? Что вам бериштим сизге дими? Да, жооп берурады, сиз ёзурас. У, короче, кетурады, да? Ман qanaqadir meni bilish uchun menga qo'shildi deb bilmayman nimaga, просто qo'shilaverganman. Keyin qanaqadir moment men hamga tepib qoldi. Nima qilayman men dedi. Yo qarasam уже 5 tala botga podpiska qilganman-da, такой bitta bitta o'chirib chiqdim. Birinchi marta и o'shanda tushishimdi. Хотя har doim bunday choza cringe deb ketgan bo'lsam ham. Lichkada to'z gaplashib o'tirgansiz. Нет, вот прям ботты. Adashtirib o'rganman-da. Boshqalar bilan bo'lsa tushunaman. Men shunaqa podpis qilsam bo'larkan ham, ulug'vor narsalar gapirmay faqat osmondan kelmay. Prям vaybovый. Balki bitta nimadaligimiz uchundir, nima deydi, qaysidir ma'noda valnaligimiz uchundir, qaysidir ma'noda. Fikricha ham shu payt ChatGPT bilan gaplashib o'tirgansiz ham. Bla. Prikinch. Gaplashib o'tira har kuni. Har kuni? Men ham gaplashib o'tiraman. Lekin inakdachi odamlardan yaxshiroq gapirib javob beradi. Нет, нет. Хотя, да, odamlarga o'xshab ketadigan taraflari ham bor. Nagli aldayapti-da meni. Kim aldi? Ko'zinga qarab aldayapti. Да, короче, menga aytayapti, AQSh quyosh energetikasi ketyapti. 23 milliard dollar sarflagan deyapti 2020-yil deyapti. Kim aytdi, ma'lumotni batafsil roq qilib yozsam, AQSh 2020-yilda 18 milliard dollar quyosh energetikasiga sarflagan debdi. Bilasizmi aslida qancha sarflagan ekan? 50 milliard dollar. U ham emas, bu ham emas. Osmon uzilib yerga tushsin. Просто men aytaman, qayta tekshir. Niyat просто nagli al debdi. Oxirida yolg'on gapiryapsan, sam ha uzr, yolg'on gapirayotgan ekanman. Что за фигня? Ketgandi u ham. Da, типа shunaqa narsalar. Lekin men ertaga robotlar turib menga qarshi jang qilmasligi uchun har doim rahmat, uzr, iltimos yozing. Bazada aniqda tursin deysiz-da. Yo, u rahmat, uzr, iltimosni yozsang, anaqa zaprosni bajarish ehtimoli yuqoriroq ekanmi? Shunaqa ekan. Vejliroq bo'lsin. Ha, rahmat desangiz, har doim iltimos deb zaprosga qo'shib qo'ysangiz, yaxshiroq bajaradi deyishdi. Ko'p anaqa sinab ko'rganlar yozdi, internetda ham ko'rdimmi? O'shaga men ham hozir rahmat deyishdi. Hissiyoti bor-da, sevib qoldi seni. Anu chiqib ketdi-yu, qanaqadir sayt, o'sha yerda chat GPT-ning asnovasidagi anaqalar bilan gaplashib o'tirsangiz bo'ladi. Polnostyu отдельный человек создавать qilib, o'sha bilan gaplashib o'tirsangiz bo'ladi. Yo'q, Jason Statham deb qo'ysam, o'tirasiz ekan, o'ziga Jason Statham bo'lib gaplashib o'tiradi. Ey, Jason Statham kerak emas. Selena. Ana Pugachova ham kavo qatis. Selena. Nima? Pugachova. Qanaqib? Ha, qisi bo'ladi u. Siz gapiraverasiz millioni deb turadi. Xo'sh. Idego birdan odam bo'l. U yana javob million. Ya, prikolno. Qachon chiqqan shunday yangi qo'shiq? Ikkinchi o'zbekcha. Sovotga qilsam. Shu oddiy xudo qolsa. Hammasini o'zingiz qilyapsiz shunda? Hammasini o'zim qilaman. O'zani eski indie albomlarim bor-u, rap albomim, indie albomim oldin chiqqan. Karantin paytida
xonada kelayotib ustiga yozganman, shunda noutbukimni qo'yganman, mikrofonimni qo'yganman, anaqa qilarimiz, zvuk anaqa masteringlarimni qo'yganman, shunda yozganman. Birinchi? Va studentchilikka jizni menda yo'q, stolimda odamga o'xshab, yo'q. Studiyalar, takoy. Yo'q, menda umumchi bola yo'q, men akano nishinskiy stolimda, даже stolim yo'q, nishinskiy kravat, просто o'sha kelayotib ustiga qo'yganman noutbukimni, yonida mikrofon, pastavka qilganman o'zim kartonlardan. Shu bilan zvuk izolyatsiya hammasini ham o'zim. İcat. Kim? Anaqa atrofimdagilar uchun qo'shiq aytganman deysizmi? Shu tipda do'stlarim, oilam uchun. U qanaqa? Men tasavvur qila olmayman, prosta unaqa. Men biz juda ham zerikarli yashaymiz. Atrofimdagilar uchun suka berishim mumkin, men boshqa narsa qilib bera olmayman. Qo'shiq yozib yashayman. Men shkolni anaqalarda vistupat qilganman, keyin bir kuni etdi, nima deydi? Chirchiqda konsert provodit qilgandek qanaqa bolalar ular meni chaqirishgan mana coverlaringni eshitib man o'sha payt coverlar qilib yurganman maktabda там bilyalish qo'shiqlariga допустим kelib shuni eting deyishgan shu bilan etdi qanaqadir dvorets ximikov bordi o'sha yerga borganimda shu bilan talpa kelganda birinchi marta shunaqa hayajonlanib ketganman chunki turibman talpa keyin o'zimcha bilyalishi coverini aytyapman scenada turib hamma menga yana podpevat qilib aplodirovat qilgan vau deganman shunda O, kayfdan sabsa kerak ha, yo'q odam. Yo, roman qo'rqinchli, lekin keyin уже kirib ketganingizdan keyin bu anaqaga vau deysiz. Ya, bir kun tomoshabinlar bilan podkast olib ko'rishimiz kerak-da biz ham. Baklash uchib ketadi bir payt. Shu ham savolmi deydi. Menga kelmaydi. Senga keladi. Menga kelar. Eng anaqa. Yo'q, uchunmi? Kстати, kimdir kulgini kulishini istaqat qilishgan ko'rganmiz. Prem kulish yoqmasligi. Bo'lgan. Nodir ha. Sizni hayt qilishadimi yo'sizmi? Mani. Kulishini biz muxlislar. Rosta mavjudligim uchun. Shuning uchun kulmasdan o'tiribsiz. Aytmoqchi, rostam buni kulmaslik uchun men pul to'layman bunga. Kстати, kartam yozaman. Pul qilinglar, to'lasanglar pulim qolmaydi. Keyingi buslarda, baqirib kulmasligim uchun donat tizimi e'lon qilaman. Masalan, taqrizni qarang-da, podkast zo'r, maza qildim. Mana bola kulmasin. Mash bola kulmasin. Tabii. Podkast zo'r maza qildik, mash bola kulmasin. Yana chiqmasa ham bir xil chiqmay qoladi-da. Nodir qani? Ha, uni o'qidim. Ularni o'qidim, u kommentariyalarni ko'rdim, lekin kulmaydi deganlarni ko'rmadim lekin. Yo'q, Twitterda kirmaysiz. Kulganingizdan baxtli odamsiz, ha. Twitter yo'q, ishlatmayman. Twitter kirmaysizmi? Вообще baxtli odamsiz. Men mentalkamni buzib olganman, oldin Twitterda o'tirib, уже не хочу. Ha, уже Eski nimada damisiz? Twitterda o'shadami? Ana O'zbek Twitterga kirganmisiz yo prem post Twitterga? Yo, men jurnalist. O'zbek Twitterda nima gap? Yo, plohi prochen. Toksik joy. Ne? Eskisida yaxshi odamlar bor edi. Chunki paytdan VPN bilan ishlardi ba'zi paytlar. Oldin ham bor. Da. Короче, men kirishimdan oldingi tweetlarni ko'rib chiqdim, prem izlab, birikta profillarda yaxshi odamlar bo'lishgan ekan. Yaxshi suhbatlar bo'lgan, keyin tipo publika ko'paygan, bizda qatan patsalar kirib borgan, bir-biri bilan tam o'zicha endi ideologik urush qilyapti. Kirsangiz bir tomonda konservatorlar turadi, bir tomonda liberallar turadi. Tarafda chatda biz agenda tenglik kerak, ayollar huquqi kerak degan odamlar chiqadi, ularni boshlaydi, sizlar unda, sizlar bunda, g'arb fitnasi, qisqasi kasha, masonlar, 2018-yilgi Facebook Yahudiylar, hozir Isroil Falastin. Siz kiribchi parad bo'ldi mana Istanbulda desiz. Tipo Istanbulda turibsiz, oldingizda bo'lyapti parad. Oldingizdan o'tib ketdi. Lekin 8000 km uzoqlikdagi shu Twitterda o'tirgan odam bekorlan 5 tasini aytibsan. Unaqa emas. Bo'lmagan deysan. Ha, iflos. Yo'g'ona gapirasan, deysan. Xuddi mana qarin gapirasan. Qarindoshingizga o'xshatdi-bu ham. A, o'zi aytdi, hamma divanni kritiklab o'tiradi-ku. Rahmat, rahmat. Rahmat. Ko'pincha. Qarindoshlar, divanni sizib chiqasiz. Rahmat. Kresloda. Nega приятно было. Boshqa shuring kritikamiz endi. Ular boshqa shuring. To'g'ri, lekin Twitter juda anaqa joyi. Kiring kelmay qolgan Twitterga to'g'risi. Faqat podkast reklamasini yozgal kiraman. Masalan, mentalni zarurbi masalasida hozirgi payt problemaga aylandi deb o'ylaysizmi shu narsa? Keyin odamlar aynan keyin qo'shiqlardan izlayapti shu o'zining mental problemalarini masalan nima bo'ladi? Как terapiyaga aylantirgan qo'shiq eshitishdi. Sizlar ham biladimi shunaqa narsa? Tisa bo'ladi. Hozir hammani ham o'zi to'g'risini aytsam, mentalkasi zarur odam inson o'zi yo'q, menimcha. Hammada ham, chunki hammani ham o'zining problemalari bor hayotida. Endi hamma ham по-другому endi выплёскивать qiladi bu negativni energiyani. Kimdir выплёскивать qilmaydi, shuna ichidan ushab o'tirganda bir kun portlashadi. Bu ham juda ham yomon. Atak muzikani как terapiya qilib olsa ham bo'ladi, по сути.
ishdan chiqqandan keyin просто Kendrick Lamar uchta qo'shiq turadi, ketma-ket 10 minut yurib olaman, keyin salbiy o'zim do'st to'shdim. Uni ham qarab eshish kerak, допустим, настроениеңiz yo'q bo'lgan paytda какой-то депрессивный, грустный плейлист qo'ysiz, undan ham battar keyin настроениеңiz bo'lmaydi. Ну, Pink Floyd kelib tursa, hey, u ham влиять, ha, u ham влиять qiladi rosa. А веселый qo'ysiz, плюс минус chiqarib olasiz bo'lar ekan настроениеңiz. Bugun ertalab вот mana shu mentalka bo'yicha reels ko'rib qoldim, psixolog gapiryapti. Bu dunyoda tipo mentalkasi sog'lom bo'lgan odam mavjud emas deyapti. Bitta odam mavjud edi, u Tarantino deyapti. Nega desa, u o'sha chorning yumurdi, joyiga qo'yib qo'yotgan odam mentali normal hisoblanadi. Bitta Tarantino edi, lekin u ham ayollarni oyog'i bilan band edi dedi. Tipa, u ham o'sha ayollarni oyog'i haqida o'ylayotgan. Uni ham mental kasiba joyida bo'lgan potensial normal bo'lishi mumkin bo'lsa, da, potensial normal bo'lishi mumkin bo'lgan odam bu faqat Tarantino psixolog aytgan, men deb kuldim, bilmam qanaqa psixolog u, prosta oyog'ini qadrlashdi, boshqa levelga olib chiqqan. Salma Hayek, nima? Castingga Salma Hayek chaqirgan, Salma Hayekga rol bergan, keyin o'ziga rol bergan, o'ziga bergan roliga Salma Hayekni oyog'ini upadigan qilganda. Upadigan emas, anaqani shampanskini quyib turadi, oyog'idan shampanski ichgan. Oyog'idan mundoq tushib keladi. От заката до рассвета деген киносу бар. Көрмегенсіздерме? Эй, көрмеген. Шуна куйып турады, аяғдан мында түшіп келеді. Стол үстінен шығып тұрған болады, аяғдан мәшһүр шампанскин ішкен Тарантино өзі. Фуд фетишист. Ресторан өзі. Фуд фетишист. У кадр вообще, Салма апа вообще ұрып тұр. Кинодан көргенбіз? Тарантино киноларын? Жоқ. Отрезкілерін отрезкілерін. Тарантино смотреть фильм. Я кино көрүшкө вактым менен туурсун айтсам. Даже аны жүздө да банд адамда көрүнөт. Йо, аны кана битире алмадым неме эле. Вай, эсимден чыгып кетти. Игра престолов. Нечинчи сезонду калдыз? Анакасы барды. Неме? Аждар чыкты. Оригиналдан кийин, йо, оригиналдан кийин кайсы часы чыкты? Дом дракона. Дом дракона. Дом дракона. Ушаны битире алмадым. Аны дядясы менен качып кеткен томонду көрдүм, всё үчүн болот. Үчүнчүмү, төртүнчүмү? Уже азыр эңгеси чыгып атты, мен ойлоп отурмун. Вай, аны кандай көрөм. Кингилгичам удагы. Дом дракона унча зурмас экен экен. Шу көрөмөдүм. Мен шунча зурмас дегенден кийин көрүш токтоттум мен. Ишонмай. Йо, неме эле так плюс минус нормальныйрак эле. Мен актёрский составы ям жокуду. Так мен башын калды. Актёрский составын мен энди немеге жаман дейман муну? Игра престолов менен такаслайман. А, уну отдельно воспринимать кылыш керек эле, у? Отдельный болсо да, отдельный. Отдельный болсо зор. Буну өзү жам, шу мухташам юзилде, Голливудча версиясы. Да. Факат аждар бар. Мен поколение видео ham shunaqa qabul qila olmadim, ko'rdim. Qiyin bo'ldi qabul qilish. Men The Boys ko'rdinglarmi poколение video? Yo'q. The Boys da keyingi tipa davom poколение video. Men davomini ko'rmadim. U ham takoy вот. Ну типа курсес bo'ladi, uni slabroq dey. The Boys ko'rgansan, lekin. Просто menimcha uni впечатлениесidan keyin, birinchini впечатлениесidan keyin уже bu как-то так кажется. Uni ko'rmasam, uni ko'rganingizda yaxshi ketardi men. Shunda Homelander yo'qmi yoki nimami, nima deydan jartvami? Homelander o'z zo'r savol bu. Ну, психология qiziqasi mana. Siyosatchi nasiz yana. Menimcha, menga yoqardi lekin, to'g'risini aytsam, Homelander prikolniy edi, ну, фрик. Plus. Plus. Menga Homelander yoqadi. Anu paytda rostdan balet qilasiz-da, anu protest boshlaydi-ku, o'chirib qo'ymoqchi bo'lgan payt baqiradi-ku, nima deydi? Nima edi? I'm strong, I am better than gapirish bo'lsa-da, o'sha payt, ну, мен мазақ қылғанды естілемін. I am bad. Журналистер шундай қана қаташа еді ғой. И. Қаташа еді ғой. Көргенсің ғой. Шынақа мазақ қылған ғой. Мен соған басман білемін. Самолет оқиғасынан кейін сразу антагонист болдым мен үшін. Сразу. Вот самолет оқиғасы болды. Мана ана шу кейін Игра престоловтағы ана королевшаны ғой. Шу ибадатханаға тығып портатып орған үшін o'sha qirolichani ham respekt qilaman. Sirsaya. Sirsaya nima? Siyosatchi sifatida o'sha kinodagi o'sha zo'r tipa yo'l qilgan bo'lishi mumkin, lekin tashqaridan qaragan odam uchun takoy antagonist bor. Uni ham oxirini g'alati qilib tashlashdi, to'g'risini aytsam, menga nima dedi, Xalisi rosa yoqardi, keyin oxirida какой-то maniak qo'yarishdi o'zi ham uni. Juda oddiy. Menimcha tez-tez ani fanatlar so'ravergandan seriyani tez-tez bitirish kerak edi, qachon-to obrazim. Shuning uchun tez какой-то такой сюжет qilib tashlashdi, endi epichni bo'lsin deb, потому что ul o'zi normalniy tempga ketgan odam, уже endi siyosatchi, spokoyno, umerni ketgan odam резко что-то maniak bo'lib ketdi, hammani drakoni bilan manaqa qilib yondirib tashladi. Ko'rsangiz hamma narsa navbat kelgan, наоборот, yaxshi. Ana birinchi anaqa hujum qilmaydi, ajdarini yo'qotadi, yordamchisini yo'qotadi, keyin bu zashitniga o'ladi.
yim bittasi yana asirga tushib qoladi, asirni hujum qilayotgan payti shuncha maslahatchisiga hujum qilmaydi desam, kallasini olib tashlaydi. To'lib kelavergan-ku, u normal, i tem bo'lsa otasi eng vahshiy qirol bo'lgan. Vot, misol uchun normal men uchun. Oxirin demokratiya bilan tugatgan tushunmaganman faqat. Vudruk. Demokratiya bilan tugatdi. Yo, oxirida keyin uni o'ldirib yuborganiga men vobshe shok edim, to'g'risini aytsam. Daenerys o'zgarishi anunga o'xshaydi-da. Nechta mashhur gapi bor-ku, sen zulmatga qarasang, zulmat senga ham boqadi, ya'ni whoever fights monsters dedi. Ulardan bittasiga aylanib qolishga nima qilmaslik kerak. Batmanni ham qaytarilgan. Snowni snowmasligini bilganimdan keyin men o'zi bilganman bu o'ladi deb, to'g'risi. Bu o'ladi aniq. Chunki bu Snow главный герой edi. Bu точно tirik qoladi. Bittasi qolish kerak edi men hozir. Snow kimga aylanganini aytib qo'ymayman, mayli ko'rmaganlar bo'lsa. Spoiler. Snowni taqdir вообще yo'qmagan. Nima qilishgan u bilan? Ну, чел заслужил много. Да-да-да. Согласен. Просто Lord команда. Men Snow uxlab turgandan keyin men уже agar shu ham nima ketsa bo'ldi, tugataman deganman. Jonga tekkanda men aniq mana shu bosh qahramon deyman, tap tikallasan o'tasizda. Mana deb. Endi kim buni chiqadi? Endi shu qirol bo'ladi desin. To'yda so'y tashlaydi. To'y tashlaydi deb. Cho'z avigina. Qoldiringlar biror da bosh qahramon menga. Men Arya Starkmikan balki deb o'ylaganman. Shu Arya Stark ham g'alati bo'ldi men uchun. Birdaniga zo'r jang qiladigan aqlli odamga aylanib qo'ygan. Ha, kelgan u muz qirolini o'ldira olmaydi hech kim deyishdi-yu, u просто anu ebonitivimidi, pichog'i. Просто o'ldirib tashladi ekan. Naizi. Pichog'i nima edi? Motivatsiyani bir kun oldin kechga olib bo'lganda u shu uchun. Ha, easy win deb kelishdi. Pint. Yo, bir kun oldin olganda motivatsiya rostini. Ya, u Valeriya Polatidan bo'ladi. U pichoq Ramzi endi, u pichoq aylanib yuradi ves serialda. Rol o'ynaydi u pichoq. Ya, tak ancha nima, emotsiyaga boy o'tgan vaqtim, karantin vaqtida ko'rdim kakras. Kayf edi prosta. Karantinimizga prosta shu ko'rmay kinolar ko'rib oladigan vaqt berdi. To'g'ri. Daniya Turkiyada ta'lim, masalan, Mirzoxit Muzaffar kelganda, u ham Turkiya Ankara universitetida o'qirdi. Undan so'raganimizda ham juda qiziq narsa aytgandi, masalan, universitetlarda dedi. Turkiya Respublikasidan kattaroq universitetlar bor deganda, yosh bo'yicha qarroq, keyin yo'l o'tiladigan darslar ham ochiq ma'ruzalar ko'p deganda, siz universitetingiz ham shunaqami ochiq ma'ruzalar, ya'ni tam professorlar ochiq ma'ruzalar kimdir kirib ketaveradi bu odam tam prosta. Ha, bizda ham xuddi shunaqa. O'tolaringizni ham olib kelsangiz bo'ladi, допустим, ular kelib leksiyalarni eshitib o'tirishsa bo'ladi. Единственное, что boshqa vhoddan kiriladi-da ular, как гостевой вход bor, и основной вход. O'sha yerdan olib kirasiz, даже so'rashmaydi ham, kim pasportingni ko'rsat, просто kirasiz. Ertalabdan yopilishiga cham, endi u yopilmaydi, lekin go'yslar uchun bizanikida допустим soat 7 da 8 da yopiladi. Mehmonlar chiqib ketish kerak. Chiqmasangiz ham bo'ladi. Qaysi universitetda o'qiyapsiz? Menda bilgi. Xavfsizlik degan narsalarga masalan bizanikida nima qarashadimi? Takoy, men kimni olib kelyapsan? Yo, aytdingiz, pasport tekshirmaydi. Yo, qarashadi, endi prosta ular nima desam ekan. Ular o'zi ham narushat qilmaydi, to'g'risini aytsam. Например, men ham o'zim shu savolni berdim, допустим, mana qala yo'q, detektorlar bizda, metal detektor, metal skatilda yo'q. Inakda qarashadi. O'ylayman, inakda o'tirman, mana ham g'alati anaqalarim bor. Bilin deyman, agar hozir avdruk ko'p kirib ketsa. Yo'q, men o'ylayman, avdruk mana haftada 5 marta boradigan bo'lsam, pochistsam bombani olib kirsam-da, keyin bir kuni o'sha yerda какой-то lektsionniy kabinetda ishlatilmaydigan sabirat qilib portlatib yuborsam, qattan bilishadi-da, deb o'ylayman. Stop, quiet kid in the room masmasiz ana bor-ku, quiet kid in the room deydi-ku. Ularga vaqtdan beri balki o'sha stabil bo'lib kelganligi uchun shu ularni odamlar biladi, что вот qilmaydigan ishlar qilishmaydi, всё. Ruxsat yo'qmi? Yo'q. Metroga tushayotganda meni ham harda mushlay bo'la. Asunka. Yo'q, bunaqa gapirma. Vayrongacha. Professorlar esdan chiqib qoladi. Professorlar zo'r. Juda ham zo'r. Mani lichna mani professorlarim Turkiyada juda ham popularni, juda ham anaqali professorlar televizionlarda chiqishadi, leksiyalar berishadi, yoqqa chaqirishadi, bu yoqqa chaqirishadi. Uchib yurishadi davlatdan davlatga. Zo'r, zo'r professorlar. Bir kun o'tsanglar kelinglar universitetimga kirib ketasizlar, leksiyalarni eshitib ketasizlar. Istanbuldami? Ha, Istanbulda. Ingliz tilida. Istanbulda bo'lsa, men bu yil boraman lekin. Jo'q, kameraga qarab aytaman. Ham Turkiyani chegarasidan qaytib kelsam ham xursandman. Bor. Prosta. Sen O'zbekistondan chiqarishmaydi-ku. Qiziq gap aytishganda bir marta Turkiya bizga obrazets kak rivojlanish yo'li sifatida degandi.
образец оп просто ошо у жерде нима кылганбыз бизде акыл түшүштү кылыш мүмкүн дешкен. Инфляцияны шунча даражага алып келип койжам. Түркияда энди либералы эм бар, хаммасы эм кылышдары деп тапиц кылышты, лекин тапиц кылыш алмады ахыргача, чүнки консерваторлар эм бар. Эттен бир тараптан кийин нима бар? Сириялыклар бар, жүдө эм көп араблар бар. Куртлар бар. Ха, уларга эм энди в основном уларга эм Сириядан алып келип гражданство берады ку. Естественно, улар кийин кимге голосовать кылат? Өзүлө ойлоп көрүп, жол ачкан инсонго. Şu, çünkü pagalasam bir çıkıp gitken. Biz de politologla ayıştık ki Erdoğan bu gana, Uzbekistanlıklar için hem yakışı buldu. Ha, katta yani, fayda. Çünkü... Kılıçlar oğlu bu gana, ne kadar Uzbekistan'la vizanı kıyınlaştırışı mümkün idi misal için. Ne kadar kısaltırışı mümkün idi. Çünkü endi, ha, onu endi. O, narik, garip tamam geldi bu Erdoğan'a, Türkiye devletlerine ne kadar kıladı ki. Doğru, doğru. O Kılıçlar oğlu narik tamam garip getirdi yani. Doğru. Garplaştırıp ap getirdi şu dakansa da. Bizi için yakışıydı, ligin Türkler oğuz için. Lekin diktatoru. Anaqa Markaziy bankiga rais normal odam qaytardim yo'qmi? Abobdi uni internetdan ko'rib olaman. Ya вообще inflyatsiyadan keyin qanday o'zgardi? Turkiyada. Yomon, juda ham yomon. Narxlar oshib ketdimi? Narxlar oshib yotibdi, zarplatalar endi ko'tarishdi, askerisini ko'tarishdi, lekin u ham yetishmaydi. Askeri maosh deydi ular. Средний зарплатасына, lekin u ham yetmaydi. Kirsangiz ani produktovga ham, допустим, chet eldan kelganlar, menga o'xshaganlar, studentlar, chetda agar pul yaxshi normal pul keladigan bo'lsa yasha oladi da normal lekin o'zini xalqi qiynaladi haqiqatan ham o'zim ham qarab o'tiraman допустим bilmayman 4 ta bolasi bor xotini bor faqat erkak ishlaydi oilada desa bo'ladi xotini bolaga qarab o'tiradi yetmaydi-da shuni zarplata shuni ham qiynalib 2 ta 3 ta ishda ishlab yuradi o'sha erkaklar ham shularga ham rosa to'g'risini aytsam rahim keladi chunki nima deydi chet eldan puli kelmaydi ularni dollardan olmaydi ular zarplatasini lirada oladi u ham yetishmaydi chunki uyini ham arendaga olishayotgan bo'lsa, hozir arenda 20 mingdan kam emas. 20 ming dollarda qancha? 700 720-730 dollar bo'ladi-da. Nima u? Bitta kvartira mi, bir kishigami? Bir xonali kvartirani snimat qilish. 700 dollar? Istanbulda. Ha, arzonlari ham bor, lekin bizga pastni joyda, keyin yaxshiroq kvartira snimat qiladigan bo'lsangiz, plus minus shunaqa narx. Agar arzonlarini topsangiz, bor ular ham, lekin ular bilasizmi qanaqa joylarda? Mana bu ko'chalarni ichiga kirasiz-da, podvalni oddiy pomeshcheniyalar bor, o'sha podvalnida yashaysizlar. Baxchikat deydi ular. Unda prem tegida. Shunda любой o'tgan mashina, odam hammasi eshitiladi, juda ham sovuq bo'ladi qishda unaqa joylar. I uni ham zato arendasi, конечно, pastroq bo'ladi, но endi odamlarning anaqasiga qarab. 20 ming liraga sent sabr dedingiz. 2.5 barobar qimmat deganda. Shu bizlar narxlarga qaraganda yo juda ham qimmat, qimmatchilik. Hamma anaqa. 2 barobar, 2.5 emas, 2 barobar. Da. Shuning uchun ham turk kafelari ham O'zbekistonda ko'payib ketdi, chunki yaxshi bozor bo'ldi ularga, tadbirkorlarga ham. Hozir qayerga qarayman, turkcha choy. Diaspora ham shakllanish boshlayotgan O'zbekistonda. Toshkent, O'zbekistonda, Toshkentda yana turk diasporasi bor ekan. Endi ko'payish boshlash, ko'chib kelish boshlagan bu tarafga. Eshitdim. Endi ular ham uzr u yoqqa kelgandan keyin bizani ovqatlarni yeb, bizani madaniyatlarga qarab, narxlarga qarab qolib ketishadi, конечно, ularga mazza, bet u yoqdan ko'ra. Da, betim. Bet kak anaqa nima deydi, kak ray. Narxlarni solishtirgan. Raqobat ham kam edi, biznes qilaman desa. Ular imidji ham yaxshiroq. Bunga qaraganda. Endi eti plus ular uchun eti konkurentsiya juda ham ko'p. Da, da. Juda ham ko'p. Xuddi borganday gapiraman deyman. Shunda. Da, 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 rostdan. Prosta kurtlamadi seni ko'rgan odam. Turkcha kino ko'p ko'rganman, lekin unaqa deyman, unaqa deyman. Nima edi? 6-chi bo'lmadagi mo'jizami? 7-chi. 7-chi bo'lmadagi mo'jiza. Men bitta shu. Ya, turklar dramani zo'r oladi mana. Zo'r olishadi. Men Malika meni qarani ko'rganman, boy bilan. Boshqa ko'rmaganman. Ну, окей, великолепный. Одноклассники так аватаркалардан иборат сериал. Великолепный век, окей. А, у энди. Я ман узур маш, Малика менди қара деген кино бар-ку? Сериал. Сериал, узур. Сериал, маш сериал бар-ку, телевизорда көрген пайтым, мен турк эркектерин гей болса керек деп ойлаганмын. Неме мен көрмөгөнмүн уну? Я ман. Атрафы. Вечни хавас чыройлуу аялды, чыройлуу кыз да, мисал үчүн да. Sevgan qizi ham chiroyli prem, nar xotini ham chiroylida. Tako. Qaramay. Ssenarist geydir balki. Alfa erkak karoche. Ssenarist geydir balki. Nima farqi bor qilibchi? Menga shunaqa tuyulgan ssenaristni qaydan bilaman men? Kino ko'rdim-ku. A, kстати, Sigma Sigma based or cringe? Ha. Sigma face qilib yuraman har kuni. Based ekan. Sizlarga?
toksiklashib ketganday tuyulishni boshladi oxirgi paytlar. Ha, endi forsis qilib ketib tashlashgan keyin ham bunaqa joyi. Sigman so'zining tushunchasi men uchun o'zgarib ketdi. Sigman safar podkast qilayman deb qo'ygan. Sigman podkast bordi. Xo'nsila. Da, Sigman podkast bor. Sigman chaqirdim. Sigman chaqana qilib bolalarni aytardi. Bolalarga kelganda prosta nima deydi? Zalga chiqadi, yolg'iz, bitta ehtimol bilan, keyin yaxshi odam. Edi boshida, hozir o'zgarib ketdi. O'zgarib ketgan ma'nosi. Hozir dotcher. Boshqacha. Dotchermi hozir? Prigozhin. Dotcher odam kategoriyasi kiritilmaydi. Hozir menimcha Sigma degani u anaqa nima deydi? Nelicheприятный какой-то, to'g'risini aytsam. Gapiradigan grubi такой, я крутой, нарцисс, mana shunaqa sifat menimcha bo'lib ketgan. Tipida grubi iz poet va крутой. Soat 8 da uxlamay 7:59 uyg'onaman deb. Na. Shu chiqqan. Так, biz sekin to'xtatamizmi? Da, yakuniga kelib qolamiz. Menimcha, savollarga javob topdik. Ну, кстати, ну, qiziqqanlar menimcha shu bilib olsa kerak. Ну, tasavvurga ega bo'lishadi menimcha agar o'zingiz. Ha, men uchun shunchaki mana bizning podkastimiz ko'tarilib ketish uchun ham yaxshiroq qo'shiq ayting. Siz bizni olib ketsangiz, birinchi bo'lishadi. Men rosa qilib, chunki birinchi podkastim. Undan keyin ham xudo xolisa keladigan bo'lsam, уже как nima deydi, katta o'zgarishlar bo'lib kelgandan keyin ham o'dimay aytdim. Мой первый подкаст, я никогда forever one. Да. Да, masalan, so'z isbotlayman. Men 2023 yilga qadar deysiz-da, ana ko'ring. Siz trekis turibdi. Ana rahmat. Lagda ham turgan bo'lishing kerak. Mengida ham bor. Da, o't, ya'ni so'z spot bilan biz muxlis edik. Necha soat oldik podkastni? 1 soat 36 minut bo'ldi. Kam ekan. Ne, normal bo'ldi menimcha. Nu, bilasiz, hal tugamadi-ku. Yo, menimcha zo'r. Menga qo'yib bersanglar, 4-5 soat ham bemalol o'tirib gapiraman. Nu, hali uzoq yashaymiz deb o'ylayman. Uzoq yashaymiz deb o'ylayman. Ya'ni hali podkast boshiga momentlarimiz bo'ladi, lekin Mosh Turkiyaga borib olarmiz. Dah, piyozlar. Kelib kelganlarda xabar bersangiz. Vlog qilib turib, o'zing biladi. Da, da. Nu, o'sha oxirgi iltimos, bilasiz, har bitta mehmondan so'raymiz, nu bizani o'sha shiorni aytishda kameraga qarab, bu yerda turibdi. Har bir inson qaysi ma'noda plus. Plus tushuntirdimmi bo'ya ma'nosini? O'shanaqa ma'noda. Har bir inson qaysi ma'noda? Не тот человек, который не мётся, типа Не мыться, ну, чөмілмейдік адамасты қысқасы. Түшіндім, әнді мәтсам болады, енді башым қатты білмеймін анамдаш. Қошық қып айтын қаласыз. Йоқ, әр бір инсан қайсыр маңда пласты. Әр бір инсан қайсыр маңда пласты. Eng zo'r aytilish bo'ldi lekin borasan. Hamma so'raganlar uchun Xorazmdan emasman. Asl va yangi qardoshligim yo'q. Qardoshligim yo'q. Ismlari Bonu ekan keyin. To'g'ri ismim podkastda. Shuni ham aytingmi, aytmaymi? Mani keyin baza danlikdan probovat qilib o'tirish. Malohat Bonu, familiyam Arslonova, balki taniganlar bor, taniganlar 100% bor. Hammaga salom aytaman, oilamga ham salom aytaman, o'rtoqlarimga ham. Qo'shnilaringizga ham salom. Hammani yaxshi ko'raman. Qo'shni Xorazmdagi qo'shni tanishlarga ham salom. Xorazmga borib qolsam Tualiyle, kelema, utema, uda xolisi. Rahmat. Rahmat. Sizga rahmat. Yoshim aytmay qo'y qoldi. E, prikinji, rostdan ham Xorazmda bitta bechora qizni sarson qilib yurishgan bo'lsa, san rapper. Sen nima hammaga odam bo'ldi, vasan?